ertadan xudo xolasa turnir tortinaman. Ertadan yuguraman. Ertadan yo dushanbadan. Ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang, bu yo'l seni yillar o'tgandan keyin ko'rasan. O'shunga uylanmaganing to'g'ri bo'lgan ekan. Odamlar psixologlarga borishadi. Nima uchun? Maslahat olish uchun. Hayotga qanday qarash kerak? Ustingizga musibat kelsa qanday unutish kerak? Ularda ta'sirdan qutulish uchun nima qilish kerak? O'tmishdagi muammolarimiz uchun, kelajakdan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak? Endi u psixologlar maslahat beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma allimna ma yanfa'una va anfa'na bima 'allamtana va zidna 'ilma. Allohumma arinal haqqo haqqan va rzuqna ittiba'a. وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته فكر قيب كورغنده برادر فقط جدي فكر قل جدي ويلان كلاينده بان قيب تورغان هم نرسان بير چكيگه سورب تاشا حقين بار استن چقار قرزين بار اونو هم اونو دردين بار خلاص Hal bo'lmayotgan muammolar, kallangni band qilib turgan. Hammasini bir chekkaga surib qo'yib jiddiy fikr qil. Quloq sol, fikr qil. Shunda agar jiddiy fikr qilsang, shukr qilishdan boshqa choring yo'qligini tushunasan. Shunda qanchalar noshukr ekanligingni ko'rasan. Ustingdagi ne'matlarga qara birodar. Alloh taolo senga ato qilgan ne'matlarga bir qara. Astagfirullah va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar deyapti Rabbimiz Subhanahu va taolo ustingizlardagi ne'matlarni sanasanglar adog'iga yeta olmaysizlar. Ular sen bilan meni ustimda turibdi birodar. Seni ustingda ham, ostingda ham, o'ngingda ham, solingda ham o'rab turibdi. Va asbaga ni'amahu va asbaga alaykum ni'amahu zohiratan va botina. Va sizlarga barcha zohiriy va botiniy ne'matlarni komil qilib berdi. Zohiriy va botiniy degani moddiy ma'naviy ko'rinayotgan ko'rinmayotgan ne'matlar. Taningizning sog'ligi, vataningizning tinchligi, yemoq ichmog'ingizning borligi, usti boshingizning ustingizda turganligi. Butun dunyoda xayriyati qo'lingda turibdi, ammo buni ko'rmaysan. Hayoting qo'lingda, ammo buni qadriga yetmaysan. Aytdik-ku darsimizda, bu darslar siz bilan biz mana bu o'lchov va tushunchamizni tuzatadi. Hayotga qarashimizni tuzatadi. Endi hayotga qarashimiz, o'lchov tushunchamiz tuzalgandan keyin hammamiz baxtli ekanligimizni tushunamiz. Payg'ambarimiz aytadilar: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afa fi jasadihi va indahu quta yawmihi ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha." Kim deyaptilar Rasululloh? Qaranglar, mana Rasulullohning o'lchovida, shariatning o'lchovida kim eng baxtli odam? Kim eng boy odam? Rasululloh aytibdilar. Kim qalbi xotirjam bo'lib, badani ofiyatda bo'lib, bir kunlik taomi bor bo'lib tong ottirgan bo'lsa, go'yo u uchun dunyo keng bo'libdi. Demak, birinchisi yurti tinch, boshida taomi bor, tani sog', bir kunlik ovqati bo'lsa, eng boy, eng xotirjam odam shu deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar. Shu o'tirganlarning ichida deyarli hammamizda mana shu narsa bor. Yurtingiz tinch, taningiz sog', bir kunlik ovqatingiz bor. Yo'qmi yo? Bora. Rasululloh aytibdilar, eng boy odam shu. Eng baxtli odam shu. Sezamizmi shu baxtimiz borligini? O'sha baxtli ekanmiz, yurtimiz tinch, tanimiz sog', ustimiz but. Ammo biz bu narsalarda qadriga yetmaymiz, birodarlar. Qalbi xotirjam, o'zini uyida, qavmin orasida, tani sog', bir kunlik ovqati bor, dunyodagi eng baxtli odam mana shu deyapti payg'ambarimiz. Birodar, ikki ko'zing ko'rib turibdi, tiling gapirib turibdi, lablaring qimirlab turibdi, ikki qo'ling ushab, ikki tog'ing bosib turibdi. Yutganing tomog'ingdan o'tyapti, qorningga tushgani hazm bo'lib oshchasi chiqib ketyapti. Ne'matmi bu? Fabi ayya ala'i robbikuma tukazziban. Bas, ey insonlar va jinlar, parvardigoringizni qaysi ne'matlarni yolg'on deya olasizlar?
Bir baxtsız hodisa sababli shol bo'lib qolgan boladan orzular haqida so'ralyapti. Televizorda ko'rsatyapti. Yosh bo'lgan, sho'x bo'lgan, ibodatdan uzoq bo'lgan, ota-onaga bir mehribon bo'lmagan, xullas baxtsiz hodisaga tushdi-da shol bo'lib qoldi. Qimirlamaydi, o'tiradi aravada, faqat kallasi qimirlaydi, tili jag'i ishlaydi. Orzularing haqida aytib ber. Orzusini qarang. Qo'lim bilan Qur'onni ochib o'qisam. Biron bir hayit bayramida uyimga o'zim oyog'im bilan yurib kelib, onamni quchoqlab, hayit bilan tabriklab peshonasidan o'psam. Agar Alloh qodir qilsa, bir marta sajda qilsam. Bu uchala niyati, orzusi baxt ekanligini bu yigit qachon bildi? Mana shu narsalardan mahrum bo'lgandan keyin. Bizda bormi shu ne'matlar? Ikkita oyog'im bilan yurishing hazakamishmi, birodar? Shol bo'lgan odamlarga qaramaysanmi? Ikkala qo'ling bilan xohlagan ishini qilayotganliging ne'matligini his qilasanmi? Ikkala qo'li kesilgan odamni ko'rganmisan? Ikkala qo'li kesilgan odam kiyim kiyishini bir o'ylab ko'rmaymizmi? Bir qo'li bor odam oyoq kiyimini qana qilib ipini boylaydi? Qana qilib kiyimini kiyadi? Ikkala qo'li yo'q odam hojatga ketganda kirib qanday qazo hojat qilib chiqadi? O'ylab ko'rganmizmi shu narsani? Ha, tishimiz og'rib kechasi bilan uxlamaganimizda, huzur halovatimizni yo'qotganimizda, ha, tunam uzoq bo'lar ekan, ey qara. Sen bir uxlab o'tkazib yuborarding shu narsani. Bir uxlab 6 soat, 8 soat mazza qilar eding, faqat ne'matligini bilmasding. Birodar, ko'zing uyquga ketib, to'yib uyg'onishing arzimagan narsa deb o'ylaysanmi? Qancha odamlar bor uyqusi yo'q. Alloh taolay aytibdi: "Va ja'alna navmakum subata." Uyqularingizni badanlaringizga va asablaringizga orom qilib berdik deydi. 3 kun uxlamangda nima bo'lasiz? 1 kun uxlamangda ishga bormaysiz 3 kuni. Ha desa, men kechqurun uxla olmadim deysiz. Hajdamiz, hajda ekanmiz, Muzdalifada bir oqsoqol yig'layapti. Muzdalifada tunadik, tong yotganda bir oqsoqol yig'layapti. Sababi so'ralganda aytayaptiki, to'yib, qotib uxlamaganimga 20 yil bo'luvdi. Uxlaydi 5 minut uyg'onib ketaveradi. Uxlaydi 15 minut uyg'onib ketaveradi. Shunaqa kasalga chalingan odam Muzdalifada Allohning mehmoni ertalabgacha qotib uxlab, xursand bo'lganidan yig'layapti. Fikr qilinglar birodarlar, shukr qilinglar. Fikr qil, shunda shukr qilmay iloging yo'q. Ko'ngling kusagan taomni istagancha yiyapsan. Ko'zingni quvontirgan ichimlikni xohlagancha ichyapsan. Qancha odamlar bor, bir dard yetgan tabib ko'rsatgan ovqatdan oshchasini yomaydi. Nima saqlaydi? Dieta saqlaydi. Parhez. O'sha bir ko'rgan birodarlarimiz aytib bergan edi. Juda ham badavlat odam deydi. Uyda bular ustalar ishlagan. Ustalarga juda ham chiroyli bir oziq-ovqatlarni qilib beradi. Ovqatlarni zo'rin talab beradi ustalarga. Ammo o'zi suvga qattiq nonni uyutib, shumib tishlab o'tiribdi deydi. Sabab Alloh bir dard bergan, shu qattiq nondan boshqa narsa o'tmaydi tomog'idan. Quloqing haqida fikr qilib ko'r birodar, Alloh seni kallikdan saqladi. Suvni sharqirab oqishini eshitasan. Yomg'irni tomchilari daraxtni barglar gulab shitirayotganligini eshitasan. Ne'matmi, ne'mat emasmi? Birodarlar, ne'matga to'lib turibmiz. Shuning uchun saodatning birinchi sharti fikr qil, shukr qil. Chunki rostmana fikr qiladigan bo'lsang, shukr qilishdan boshqa choraing yo'q. Bir inson farzandli bo'ldi. Shu farzandining ovozini eshitishlik ne'matmi? Birinchi aytayotgan so'zlarini eshitishlik ne'matmi? Qur'on tilovatini eshitishlik ne'matmi? Ne'matmi? Ko'zingni ko'rishi, bu nima? Ne'mat emasmi? Er xotin ikkalasining ko'zi ojiz. Alloh bir imkon berib, ayolini operatsiya qildirib, bitta ko'zi sal xira ko'rishni boshlaydi. 20 yil turmush qilgan, erini ko'rmagan. Endi ko'zi ochilganda xira ko'rishni boshlab, ana dadasi, ko'ryapman sizni. Ana, ko'ryapman sizni deb xursand bo'lyapti. Uyini ko'radi, farzandini ko'radi. Xirora bo'lsa ham ko'radigan bo'ldi. Qarang, ana shu xira ko'rayotgan bitta ko'zi bilan erini ko'rib qanchalar quvonyapti. Senchi birodar,
Nimalardan shikoyat qilib yuribsan? Nimalarda aytib ming'ilab yuribsan? Fikr qil, shukr qil. Teringni tiniq, silliqligini ko'r. Alloh taolo uni pestdan boshqa teri kasalliklardan saqlab qo'ydi. Birodarlar, bilasizlarmi, allergiya degan kasal bor. Teri allergiyasi. Kimidir terisi issiq allergiyasi bor. Bir narsa toshib ketadi issiqqa chiqsa. Kimidir terisi sovuq allergiyasi bor. Sovunga tegsa, atir tegsa yoki allergiya bo'lib ketadi. Yana suvga allergiyasi bor odamlar ham bor ekan birodarlar. Terisiga suv tegsa allergiya qo'zib ketadi. Bu qana qilib yuvinadi demaysizmi? Qana qilib tozalanadi demaysizmi? Birodarlar, fikr qilaylik-da. Bizdan boy, bizdan baxtli, bizdan saodatli odam yo'q. Faqat buni biz bilmaymiz, chunki fikr qilmaymiz. Alloh taolo senga birodar aql degan ne'matni ato qildi. Jinni qilib qo'ymadi, es pas qilmadi. Bu ham ne'matmi? Ruhiy xasta odamlar kasalxonasi. Borib ko'ringda. Qarasangiz, jasadi, shakli tuppa-tuzuk odamlar. Ko'rsang es pas demaysan, lekin Alloh taolo uni mana shu esini pas qilib qo'ygan. Nima? Alloh qodir emasmidi uni esini o'rnida qilib qo'yishlikka? Qodir edi. Lekin sinov uchun shunday qildi. Sen bo'lsa pul yo'q, pul yo'q deb yuribsan. Qancha pul bo'lsa yetadi deb o'ylaysan, birodar? Qancha bo'lsa yetadi? Rasululloh aytganlar, insonga bir vodiy oltin berilsa, yana bir vodiyni orzu qiladi. Insonni ko'zini tuproq to'lg'izadi. Pul deysan, pul deysan birodar, endi eshitib tur. Ikki ko'zingni o'y berasan, Uhud tog'ida keladigan oltin beriladi. Rozimisan? Ikki qulog'ini kesib olishadi, To'xoma tog'laridagi kumushlar seniki bo'ladi. Nima deysan? Tilingni berasan, soqov bo'lasan, ammo Zahro qasrlari seniki bo'ladi. Ko'nasanmi? Ikkita qo'lingni uzib berasan, istagan yoqut marjonlarni olasan. Bu taklifga nima deysan? Sen eng afzal, eng go'zal va eng komil ne'matlar ichidasan, ammo uni bilmaysan, ko'rmaysan. Bir olim bir shifoxonaga bordi. Ichki a'zolarni ko'chiradigan, jigar, buyrak, yurak shunga o'xshagan a'zolarni ko'chiradigan shifoxona. Kirdi, ana shu shifoxonaning xizmatlarini narxlarni qator ko'rib turib hayron qoldi. Buyrak almashtirishlik faloncha, yurak almashtirish faloncha, stent qo'yish faloncha, ularni ko'rib turib tashqariga chiqib turib aytdiki, ichki dunyoimga qarasam men ancha boy odam ekanman dedi. Ichki dunyoimga qarasam, ichki a'zolarimga qarasam juda ham boy ekanman dedi. Ajib. Odam bolasi bor narsasini ko'rmaydi. Yo'q narsasini ko'raveradi. Vaholanki bor narsasi yo'q narsasidan ko'ra ko'proq bo'ladi. G'amga, qayg'uga, tashvishga siqilib botib yashaydi. Shuning uchun birodar, bor narsani ham ko'rishni o'rgan. Bor narsani ko'rishni o'rgan. Yurting tinch, taning sog', qorning to'q, qalbingda xavotir yo'q. Ichayotgan suving zilol, havoing toza, ofiyating turibdi, ammo bular ko'rinmaydi. Darsimiz avvalda aytdik. O'ylanib ko'raylik-da. Faqat jiddiy o'ylanaylik. Hamma narsani bir chekkaga surib qo'yib turib o'ylanib ko'raylik-da. Shunda fikr qilsak, shukr qilmasdan boshqa imkoniyatimiz yo'qligini ko'ramiz. Dunyoning saodatlari kalit qo'limizda turibdi, ammo 3-4 chaqamiz yo'qligidan shikoyat qilyapmiz. Salaf solihinlardan biri mana shunday ne'matlarga ko'milib turgan odamni ko'rib turib aytdiki, "Senda ko'p ne'matlarni ko'ryapman. Alloh ne'mat bilan seni siylagan ekan. Endi u ne'matlarni shukr bilan bog'lab qo'ygin" dedi. Nima bilan bog'lab qo'ygin? Shukr bilan. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar Allohni ne'matlarini sanasanglar, sanog'i yeta olmaysizlar. Qoida. Fikr qilsang, shukr qilishga yo'l ochiladi. Shukr qilsang, ne'matlar ziyoda bo'lishiga yo'l ochiladi. Va iz ta'azzana robbukum la in shakartum la azidannakum. Parvardigorimiz aytdiki, agar shukr keltirsanglar, ne'matimni ziyoda qilib beraman. Endi shukr keltirishidan bizni nima to'siyapti? Ne'matlar haqida fikr qilmasligimiz. Qoida,
fikir qilsen, shukr qilishga yo'l ochiladi. Shukr qilsang, ne'matlar ziyoda bo'lishiga yo'l ochiladi. Va fi anfusikum afala tubsirun. Allohning ne'matlari vujudlaringizda har birta a'zoilarda turibdi, axir ko'rmaysizlarmi? O'zing haqingda, oilang haqida, uying haqida, ishing, farzandlaring, ofiyating haqida fikr qil birodar. Butun dunyo seniki bo'lib turibdi. Shuni ko'rgin, shuni anglagin, rozi bo'l, shukr qil. Ya'rifuna ni'matallohi summa yunkirunaha. Ular Allohning ne'matini tanirlar va keyin uni inkor qilurlar. Demak, birodarlar, saodatning birinchi sababi fikr qil, shukr qil. Shukr qilsak ne'mat ko'payadi. Nonko'rlik qilsak ne'mat olib qo'yiladi. Shukr qilish uchun fikr qilish kerak. Astagfirullah. Va daraballohu masalan qaryatan kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Alloh bir shaharni misol keltirur. U tinch, sokin shahar edi. Har tomondan rizq ro'zi bekami ko'z kelib turar edi. Fakafarat bi an'umillah fa adaqaha Allohu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Bas ular ana shu shaharning aholisi Allohning ne'matlariga noshukurlik qilishganidan keyin Alloh bu shahar aholisiga shu qilgan hunarlari, qo'shtirnog'ichidagi hunarlari sababli ocharchilik va notinchlik balosini toptirib qo'ydi. Biz ustimizda turgan ne'matlarga qaraylik, fikr qilaylik, shukr qilmay ilojimiz qolmaydi. Insonni shukr kunini ikkita narsa jahimga aylantiradi. Qaytaraman. Bugungi kuningizni ikkita narsa fasodga uchratadi. Birinchisi o'tmishni eslab, o'tmishga pushaymon yish, ikkinchisi kelajak haqida qo'rqib, kelajak haqida xavotir qilishlik. Inson o'tmishini eslab siqilishi, uni yodga solib g'am qilishi bu g'irt ahmoqlik va tentaklikdir. Bunday qilish irodani o'ldirish degani, naqd bugungi kunni zoya qilish degani. Aqlli insonlar o'tmish papkasini yopadi, qayta ochmaydi. Uni unutishlik zindoniga berkitib tashlaydi. O'tmish ishlarini unutishadi. Uni arqonlar bilan mahkam bog'lab, beparvolik zindoniga uloqtirishadi. Uni ustiga tuproq tortiladi, unga hech qachon nur yorug'lik yetmaydi, u yerdan hech qachon chiqmaydi, chunki o'tgan narsa o'tdi ketdi. O'tgan ishlar uchun xafa bo'lish o'sha ishlarni orqaga qaytarib bermaydi, birodarlar. Siqilishlik u ishlar uchun uni tuzatib qo'ymaydi. G'am qilish uni isloq qilib bermaydi. Eslab qayg'urish bo'lsa, ularni tiriltirib bermaydi. Chunki endi u yo'q. Chunki o'tgan narsa o'tdi, ketdi. O'sh paytda gugut olib qo'yganimda dedi. Qara dedi. O'sh paytda dedi, moncha zayimim bor edi dedi. O'sh paytda gugut olib qo'yganimda mana munchaga ko'payardi ekan pulim. Endi o'tdi, ketdi, tamom. Musulmon odam uni ustiga unga yoqmaydigan biror-bir hodisa, korhol kelsa, musibat ustiga tushsa, bo'lib bo'ldi endi, ish bitdi, nima deydi? Qaddarallohu maza sha'a thumma fa'ala. Alloh o'zi xohlagan narsani taqdir qildi va shuni amalga oshirdi. Demak, shunday bo'lish kerak ekan, shunday bo'ldi. Endi qabul qilamiz, rozi bo'lamiz, ajr olamiz. Chunki o'tgan ish o'tdi, ketdi. Birodar, sen ustingda o'tayotgan, sen kechirayotgan har bir kuning Allohning senga bergan hadiyasi, in'omi. Bu naq kuningni o'tmish haqidagi pushaymon va kelajak haqidagi xavotirlar bilan zoya qilmagin. O'tmishni yomon xotiralar ostida yashashlik bu aqldan emas. Yo'qlik soyabonida tayda qolishlik aqldan emas. O'tmish sharpalaridan o'zimizni qutqarishimiz kerak. O'tdi, ketdi. Nima? Sen birodar daryoni orqasiga qarab oqishini xohlaysanmi? Yoki quyoshni mashriqqa qaytib botishligini xohlaysanmi? Yoki yomg'ir tomchisini osmonga qaytib chiqib ketishini xohlaysanmi? Yoki ko'z yoshini qaytib ko'zga kirishini yu sutni ana shu sigirning yeliniga qaytishni xohlaysanmi? Sen o'tmishni eslab o'zingni g'amga, qayg'uga solayotganliging o'ta achinarli va qo'rqinchli holat. Chunki o'tmish bilan ovora bo'lsang, bugungi naq kuningni zoya qilib qo'yasan.
O'tmuş daftarını açıp oturup alıp okuş, bugünkü gününü zayi kılış. Küçük kuvvetini yok kılışı, amanatke verilgen saatlerini beyhude ötküzüşlik. Allah Azze ve Celle ötken ümmetler hakkıda ne dedi? Estağfirullah. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma ktesebtum ve la tus'aluna amma kanu ya'malun. Allah Azze ve Celle Kur'an'da avval ötken ümmetlerini zikir kılıp etti ki, ular ötüp ketken kişilerdir. Ötüp ketken ümmetlerdir. Ularının kılgen amelleri özler için. Sılar ameliler özler için. Ve sılar ular kılgen işlerden mas'ul bo'lmaysizlar. Birodarlar, ötken gün öttü, ketti. Tarihni qildiragini, orqaga qaytarishlikni, orqaga aylantirishlikni keragi yo'q, iloji ham yo'q. Zamonning o'lib bo'lgan jussasini qabrini ochib, tiriltirishga urinma. O'tmishini eslab, uni takror g'am qilayotgan kishi xuddi unni yana qaytadan tegirmonga solayotgan odamga o'xshaydi. O'tmishni eslab, uni g'am qilayotgan odam xuddi to'ponni yana aralamoqchi bo'layotgan odamga o'xshaydi. Eshakka aytilar ekan, nimaga kavshanmaysan? Yolg'onni yomon ko'raman der ekan. Ya'ni chaynalib yutib bo'lgan narsani qaytadan olib kelib yana chaynashni nima keragi bor? Musibatimiz nimada birodarlar? Bugungi kunimizni isloq qilishligini uddalay olmaganligimiz uchun o'tmishimiz bilan ovora bo'lib, o'tmishni gapirib o'tiramiz. 10 soat gapiring. 20 soat gapiring. O'tmishni gapirganligingiz sizga hech qanday foyda bermaydi. Ha, birodarlar, o'tmishni undan ibrat olishig uchun, undan o'zimizga va'z nasihat olishig uchun eslab qo'yishligimiz joiz. Ammo o'tmish bilan yashab bo'lmaydi-da. Bugungi kunimizdagi kamchiliklarni chiroyli suratda bir chekiga surib qo'yib turib, o'tmishimizning vayronalari bilan ovoramiz. O'tmish kimning ovozini bo'g'ib turgan bo'lsa, bas bu inson kelajakka xitob qila olmaydi. Chiroyli gap ekanmi? O'tmish kimning ovozini bo'g'ib turgan bo'lsa, bu inson kelajakka xitob qila olmaydi. Faqat o'tmishini g'ami bilan, o'tmishini eslab siqilib o'tirgan odam kelajakka bir qadam qo'ya olmaydi degani. Ma'qulmi? Shunaqa odamlar bor albatta oramizda. Shikoyat qilaveradi, shikoyat qilaveradi. Menga anaqa bermagansizlar o'shunda, menga mana qilmay bergansizlar shu paytda. Ha, bo'ldi endi o'tib ketdi gapiraverasan bu narsani. Yana o'tmish haqida yana bir ajib gap. Kim o'tmishga qaytaveradi? Kim o'tmishni eslaveradi? Bugungi kunida quvonchni topmagan inson o'tmishiga takror qaytaveradi. Bugungi kunida yaxshilikni topolmayaptimi? Bugungi yashayotgan kunda xayriyatni ko'ra olmayaptimi? Xayriyati yo'qmi? Shu odam o'tmishni eslaveradi. Ma'qulmi? Avvallari yaxshi edi. Shakar 78 tiyin edi. Gugurt 1 tiyin edi. Hech kim bekarmas edi. Hammani oyligi bor edi. Hozirchi? Hozir nima? Hamma bekarchimi? Birodar, bugungi kuningni qara-da. Sen mana shu sovet davrini eslayotgan bo'lsang, u paytda masjidlar bunaqa emas edi. Hajga umraganda, xohlagan paytda borganda boraolmas edi. Nikoh o'qigani, janoza o'qigani, Qur'on o'qib, pato o'qib qilgan odam topilmas edi. Bugungi kuningdagi yaxshiliklarni qaraginda, avvalgi davridagi yaxshilikdan ko'ra ko'proq narsa bor. Demak, bugungi kunida xursandchilikni, quvonchni topa olmagan inson o'tmishiga qaytaverar ekan. Siz o'zingizdan so'rang-da, siz qaysi toifadansiz? Insu jin, avvalgi oxiri hammasi yig'ilib jamlansa ham o'tmishni ortga qaytara olmaydi. Bu amri mahol ish, bu ayni haqiqat. Chunki odamlar, birodarlar orqaga yurmaydi, oldiga yuradi. Shamol oldiga esadi. Suv orqaga qarab oqmaydi. Karvon oldinga qarab yuradi. Bu Alloh taolaning bu borliqqa qo'ygan sunnati, hayotni sunnatiga birodar teskari yurma, oldinga qarab yur. Mashinada ketayotganda ham odam lavoyga qarab ketadi, yo orqaga qarab yuradimi? Hadib orqaga o'g'irilgan odam yurib ketar ekan qoqilib yiqilib ketish xavfi bor. Agar o'tmishing seni hali ham qo'yib yubormayotgan bo'lsa, demak u hali sen uchun o'tib tugamapti.
Agar o'tmish seni hali ham qo'yib yubormayotgan bo'lsa, demak o'tmish sen uchun tugamapti. O'tmishni doim eslab o'zing bilan birga olib yurishlik sen uchun og'ir yuk hisoblanadi. Ya'ni ikkala qo'ling ham o'shi bilan band. Endi bugungi kun uchun o'tmishni tashlasang, yuking yengil bo'ladi va ikkala qo'ling kelajak uchun, bugungi kun uchun bo'shaydi. Ha birodarlar, bir yo'li unutib olishlik, esdan chiqarib olishlik degani emas bu. Chunki o'tmishini unutganlar yana shu o'tmishga takror kirib qolishlari ehtimoli bor. Hayotida qilib o'tgan xatolarni bir eslab tursa, kelajakda shu xatolarni qilmaslikka imkon bo'ladi. Ammo umuman eslamay qo'ysa, o'sha takrorlab qolishi mumkin xatolarini, eski xatolarini. Faqat o'tgan ishlardan ibrat olinadi, xulosalar olinadi, tajriba orttiriladi, tamom. O'tmish bilan yasholmaydi. Chunki o'tmish o'tdi. Inson 3ta kunda bo'ladi. Kechagi kun, bugungi kun, ertangi kun. Demak, o'tmish haqida gaplashdik. O'tgan kunni esdan chiqar, xulosasini ol, uni unut. Ikkinchisi, seni kuning bugungi kun. Ertangi kun ham emas, kechagi kun ham emas, ayni bugungi kun seni kuning. Sen bugun borsan, bugun yasha. Agar tong ottirgan bo'lsang, kechki vaqtni kutma. Bugungi kuning bilan yasha. Yaxshi yomoni bilan o'tib ketgan kechagi kun bilan emas. Hali kirmagan ertangi kun bilan emas. Ayni bugungi kuning bilan yashagin. Chunki kechagi kun o'tdi, ketdi, endi u yo'q. Ertangi kun hali kelmadi, u ham yo'q. Demak, sen bugun borsan, bugungi kun seni kuning hisoblanadi. Ustingda bugungi kunning quyosh porlab turibdi. Ustingda bugungi kunning yorug'i turibdi. Sen bugun yashayapsan. Seni umring shu kungi umr. Bugun borsan, ertaga Alloh biladi. Bormisan, yo'qmisan. Buni bila olmaysan. Shuning uchun bugun tug'ilib, bugun yashab, bugun o'ladigan insondek amal qilib qolishlik kerak. Chunki ertaga deb bo'lmaydi, birodalar. Ertaga degan gap bor yoshlarda. Ertadan Xudo xolasa turnir tortinaman. Ertadan yuguraman. Ertadan mashqga qatnayman. Ertadan. Yo dushanbadan. Birodar, bir hikmatli so'z bor. Ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang, bu yo'l seni hech qayer degan mamlakatga olib qo'yadi. O'zi 90% o'shadamiz hammamiz, to'g'rimi? Ertadan Qur'onni boshlayman. Ertadan zikrni boshlayman. Ertadan zalga chiqib yugurishni boshlayman. Qachondan? Eng qiyin ish birodarlar, eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish. Birovni bir ishga buyurish, uni nazorat qilish, qil deyish oson. Ammo sizni ham kimdir boshqarsa oson itoat qilasiz. Ammo o'zingizni o'zingiz boshqarishga nima qilmaysiz? Toqatingiz yetmaydi. Qachondan? Ertadan. Mana qoriballarimiz Qur'onga o't beryapti. Bugungi qorakamiz o'tgan yilgi qorakani mehnatidan foyda olyapti. Tushunarlimi? Demak, jismonan sog'lom bir odam o'tiribdi, figuralari tekis, hamyog'i o'rnida. Bugun shu figura bilan o'tiribdi, chunki kechagi shu yigit mehnat qilib qo'ygandi bugungi mehnatga. Kechagi rahmatulloh ishlab qo'yuvdi, bugungi rahmatulloh uni mazasini totadi. Bugungi rahmatulloh kechagi rahmatullohni mehnatini huzurini totyapti. Tushunyapsizlarmi? O'tgan yilgi masjidimizning jamoati mehnat qilgan ekan, bu yilgi masjidimizning jamoati mana masjidda o'tiribdi. Keyingi yildan boshlaymiz deganimizda nima bo'ladi, domla? Bo'lmasa-da, Ramazon kelmasdan boshladik. Tushuninglar birodarlar. Ertaga degan yo'lni tanlasangiz, bu yo'l sizni hech qayer degan davlatga olib borib qo'yadi. Birodar, tushuning, sizni tashqaridan kelib birov tuzatib qo'ymaydi. Eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish. O'zi qoida borki, har qanday toatning avvaligina mashaqqat. Har qanday ibodatning faqatgina avvali mashaqqat, keyin oddiy bo'lib qoladi. Mana bugun roza tutdik. Kimdir abidgacha qiylandi, kimdir asrda qiylandi. 3 kun, 4 kun, 5 kun bo'ladi qiyinchilik.
keyin nima bo'ladi? Oddiy bo'lib qoladi. Xullas ukalar, yoshligingizda mehnat qilib qo'yinglar. O'rta yoshga yetganda huzur halovat, qaraganda yetganda rohatga chiqishlik uchun. Agar ukalar hozir rohat degan narsadan foydalanib qo'ysalar, mehnat mashaqqat qaraganinglarga qoladi. O'shuning uchun eskilarning duosi bor. Omi sodda odamlarni yoshligimdan bergan mehnatni qariganimda bergin. Bugun hozirdan boshlab. Bo'ladimi shuna qilsa? Shuning uchun shukunda tug'ilib, shukunni o'zida vafot etadigan odamdek amal qilishlik kerak. Agar shunday qila olsang, birodar, hayoting o'tmishning xavotir va g'am qayg'ularida o'rlashib qolmaydi. Agar shunday qila olsang, kelajakning qo'rquv xavotirlaridan omonda bo'lasan. Shuning uchun bugungi kun bilan avvora bo'l. Hamma g'aming, e'tiboring, o'y-fikrlaring mana shu kun uchun bo'lsin. Chunki bugun borsan, ertaga yo'qsan. Bugungi kuningda xushuli namozni, tadabburli tilovatni, qalb unda hozir bo'lgan zikrni, borliq haqidagi tafakkurni, ishlaringdagi tartib-intizomni, go'zal axloqni, kuningga rozilikni, tashqi ko'rinishingga e'tiborni va boshqalarga foydali inson bo'lishlikni qoyim qilib qo'y. Ertaga dema, bugun qil. Bugun, ha, ayni bugun shu narsalar bilan ovora bo'l, chunki ertangi kun senga kelmay qolishligi mumkin. Ertaga qoldirma. Sen yashab turgan kuning bugungi kun. Uni soatlarga bo'lgin. Ana shu soatlarini yillarga aylantirgin. Daqiqalarni oylarga aylantirgin. Soniyalarni kunlarga aylantirgin. Shunda baraka topasan. Shunda kuning qanchalar uzunligini, vaqting qancha ko'pligini qadriga yetasan. Bugungi kunda har bir lahzasida yaxshilik urg'ularini yekib olgin. Go'zal amallarga intilgin, gunohlarga mag'firat so'rab olgin. Shu kunda Robbingni zikr qil, kechishga tayyorgarlik qilib olgin. Shunda sen solih amallar bilan o'tayotgan kuningdan xursand bo'lasan, quvonasan, baxtli bo'lasan. Shunda sen uy-joyingdan, ayolingdan rozi bo'lasan, farzandlaringdan rozi bo'lasan, topayotgan daromadingdan rozi bo'lasan, kasb-koringdan rozi bo'lasan, rozi bo'lasan, demak baxtli bo'lasan. Chunki birodarlar, baxt bu rozilik demakdir. Astagfirullah. Fakhuz ma ataytuka va kum minash shakirin. Rabbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, bas senga ato etgan narsamni olgin va shukr qiluvchilardan bo'lgin. Agar shunday bo'lsang, birodar, bugungi kuningni qo'rquvsiz, xavotirsiz o'tkazasan. Gina kuduratsiz, hasad va riyosiz o'tkazasan. Chunki ertangi kun kelmay qolishligi mumkin. Sen qalbingni to'g'risiga bir qator gap yozib qo'yishing kerak. Seni kuning faqatgina mana shu kuning. Ertangi kun emas, kechagi kun emas, ayni bugungi kuning. Mana shu gapni birodarlar, ertalab turib ko'zimiz birinchi tushadigan joyga katta qilib qizil harflar bilan yozib qo'yishimiz kerak. Bugungi kun meni kunim. Bugungi kunim bilan yashayman. Birodar, bugun issiq yumshoq mazali nonni yeding. Kecha qattiq popani non yegan eding. Endi bugungi issiq noningni kechagi popani non bemaza qilib qo'yish mumkinmi? Yoki ertaga keladigan qattiq non bugungi yegan noningni bemaza qilib qo'yish mumkinmi? Yo'q. Agar bugun zilol, tiniq va mazali suvni ichayotgan bo'lsang, nima sababdan kechagi ichayotgan loyqa suvinga qayg'urishing kerak? Ha, kecha kun zarar ko'rding, ketdi. Bugun foyda qilding-ku. Agar birodarlar, mana shu tasavvurni, mana shu o'lchov tushunchani qalbimizda mahkam o'rnashtirib olsak, siz bilan bizni shiorimiz mana shu bo'ladi. Bugungi kunim bilan yashayman. Bugun tinchman, bugun sog'man, bugun boshimda tomim bor, bugun qonim to'q, bugun oyoq qo'lim ishlayapti, alhamdulillahi robbil alamin. Eng baxtli odam menman. O'tib ketgan kechagi kun bilan emas, hali kelmagan ertangi kun bilan emas, shu kun bilan. Shunda bugungi kuningizni har bitta lahzasini g'animat deb bilasiz, birodar. Shunda o'zingizni yuksaltirishga, amallarni ko'paytirishlikka va ularni xolis bo'lishiga haris bo'lib qolasiz, birodar. Shunda aytasanki, faqatgina pokiza so'zlarni gapiraman. Lag'u behuda so'zlarni tark qilaman, fahsh so'zlardan uzoq bo'laman, so'kinish g'ibatlardan, namimalardan uzoq bo'laman.
Bugün hamma işimi tartibga keltiraman. Palaparchilik yo'q, iplamachilik yo'q, ko'z bo'yamachilik yo'q. Kitoblarimni tartibga keltiraman, ish stolimni tartibga keltiraman, xonam, ishxonam hammasi tartibli bo'ladi. Ustu boshimga qarayman, so'zlarimni, harakatlarimni tartibga keltiraman, Alloh yaxshi ko'rgandek go'zal bo'laman. Bugun Robbimga bo'lgan itoatda g'ayrat ko'rsataman. Namozimni eng komil suratda ado qilishga harakat qilaman. Nafil amallarni bajarishga, Qur'onimni go'zal tilovat qilishga, kitob mutolaa qilishga, vaqtimdan unumli foyda olishga harakat qilaman. Bugun qalbimda yomonlik, bug'zi adovat, kibri havo, hasad va yomonlik gumonlarini tomirlarimni sug'urib tashlayman. Bugungi kunim bilan yashayman. Odamlarga yaxshilik ulashaman, kasal ziyorat qilaman, janozaga qatnashaman, adashganga yo'l ko'rsataman. Mazlumni yonida turaman, och qolganga ovqat beraman. Olimni hurmat qilaman, yetimga shafqat qilaman. Bugun. Ey kechagi kun. Quyoshing botib yo'q bo'lib ketgandek sen ham yo'qsan. Sen bilan ovora bo'lib bugungi kunimni boy bermayman. Chunki sen bizni tark qilib ketding, endi hech qachon qaytmaysan. Ey ertangi kun. Sen hali yo'qsan. Sen g'ayb olamidasan. Shuning uchun sen bilan ovora bo'lmayman. Ertangi kun hali hech narsa emas. U yaratilgani yo'q. U hali zikr qilinadigan narsa ham emas. Ey inson, sen kechagi kunni odami emassan, ertangi kunni ham odam emassan. Sen bugunning odamisan. Seni kuning bugungi kuning. Hayotingni birodar eng yaxshi va eng go'zal suratda o'tkazishni xohlaydigan bo'lsang, saodat qomusining eng go'zal iborasidan foydalan. Bu ibora seni kuning Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı. Estaizu billah. Ata amrullahi fela testa'ciluh. Allah'ın fermanı kelip kaldı. Bas sizler onu şaştırmayı koya kalınlar. Hadiselerini şaşıltırma. Onlardan uzup geçişki urunma. Akhir sen anasını başadanıdaki hamileni yetilmezden avval tuğuluşunu hal etsen mi? Hala non pişi bilgimezden turup uni tandirdan uzib olishni istaysanmi? Ertangi kun yo'q. Hali u yaratilgani yo'q. Uni rangi ham yo'q, shakli ham yo'q, ta'mi ham yo'q, vujudi ham yo'q. Yo'q u. Endi nima uchun uni bugun g'amini qilib, tashvishini qilib, bugungi kunimizni band qilishimiz kerak? Hali uni yaratilmagan musibatlari, gumon qilinayotgan hodisalarni boshimizga kiyib olib, nima uchun bugungi kunimizda g'amga kirishimiz kerak? Ular hali bor mu, yo'q mu? Alloh u musibatlarni, biz gumon qilayotgan musibatlarni yaratadimi, yo'q mu? Buni hech kim bilmaydi. Ehtimol odamlar ertaga bo'ladi deb qo'rqayotgan, vahima qilayotgan narsalar ular o'ylagandan ko'ra yengilroq bo'lar yoki undan ko'ra yaxshiroq bo'lar. Muhimi u ertangi kun, g'ayb olamida. U hali yo'q. Shuning uchun yo'q narsani g'amini qilib, bugungi bor kuningni fasodga uchratma birodar. Ko'prikka yetmasdan turib, undan o'tishlikka urinma. Avval yetib boraylik-chi. Ehtimol biz yetib borguncha ko'prik sinib yo'qolib ketar. Ehtimol o'ylaganimizdan ko'ra yengilroq o'tib ketarmiz. Axir o'smagan terakka laylak in qurmaydi-yu birodarlar. Shuning uchun kelajak haqida fikr yuritish uchun aqlga erk berish, g'ayb kitobini ochishga kirishib ketib, keyin kelishi kutilayotgan musibatlarni o'ylab vahimaga kirib qolish shar'an qoralangan ish. Ertangi kun hali yo'q. Kelajakdan qo'rqma. Sen o'ylagan vahima bormi, yo'qmi? Sen bo'lasanmi u kuni, yo'qmi uni Xudo biladi. Shuning uchun birodarlar, bunday yo'l tutishlik aqlga to'g'ri kelmaydi. Aqlli odamning ishi emas. Odatda suvni ko'rgandan keyin odam o'tigini yechadi oyog'ini yuvish uchun. Suvni ko'rmasdan turib o'tib yechilmaydi. Albatta bu o'rinda birodarlar, ilmga asoslangan, hujjat dalili bor, aniq hisob kitoblari bo'lgan, hisob kitoblari aniq bo'lgan, ilmiy xulosalar bilan aytilgan narsalarga tayyorgarlik ko'rish bu boshqa masala. Masalan, ob-havoni sovuq kelishiga aytilmayapti. Bu ilmiy asoslangan, ilmiy dalillari bor gap. Monotsiklon kelyapti, manday-manday bo'ladi, bir sovuq bo'ladi, ko'mirda ettiro harakatini qilinglar, uylarda isishlikni paydo bo'linglar deb turib, hujjat dalillangan, ilmga asoslangan, isbot dalili bor
haber olsa, bu geleceğe hakkında bir oylanıp, onu tedbirine, çağrısını görüştük. Başka mesele. Ama adatta adamlar asassız o gümanlarla dayanıp, vahimelerle birledi de, özlerini horlikke robora kılışadı. Bu dünyada yaşayken cüda köp adamlar geleceğden korkadı. Aç kop geçişeden, kesel geliş ulaşıdan, fakirliğden, musibetlerde geliştiden korku bulan yaşaydı. Binabarın bugünkü gününü boy verirdi. Özü Tavrat'ta yazdı genekken, kitaplarda keltirilirdi, Tavrat'ta şunu deyilken. Aksaruma yuhaf la yakun. Adatta adamlar korkuyken, sadır buluşudan korkuyken, vahime kılıyken köp narsalar bu miydi? Adatta adamlar vahime kılıyken narsalarının köpü bu miydi? Şu karantin arapası da buradalar kareler de adam külgün kelette kılıyken işimizi körüp durup. Onlar acıyat acıyıp gitti. Kendime buldu. Cahı geçti. Vahime kılamızdayken de Allah'a bugün imanımızı zayıflı giden, kazayı kadar bugün imanı zayıflı giden insan ertekini mi buladı gen, vahime bulan korku bulan yaşarken. Ertekini mi buladı? Anık bulasılar nimi buluşunu. Nimi buladı ertekini? Allah da etkeni buladı. Bilesiler mi şunu? Dep koyasız, hiç kendi çaresi koymayan da. Lekin bu gap biz özge taskin vermiydi. Demek iman zayıf. Kazayı kadar bugün iman süs. Ana şu adamlarda köpçilik, ana şu korku bulan yaşaydı da, nek bugünkü gününü fasat göçületedi. Bundek oy taşvişler, şeytani madrasanın bergen talimi. Kaytaraman, bu oy taşvişler, şeytani madrasanı bergen talimi. Neticesi, Allah Azze ve Celle Kur'an'da merhamet kıladı, estaidu billah. Eşşeytanu ya'idukumul fakr, ve ya'murukum bil fakşâ. Vallahu ya'idukum mağfiratan minhu ve fadla. Şeytan sizlerini kembeğal bulup kalışınızdan korkutadı ve fahş işlerge büyüredi. İnfak ihsan kılıçtan kim tosadı? Şeytan tosadı. Özünki deydi. İhtiyat kılı op koy özünge kereyi buladı. Tomge ap çıkıp koy. Külasılara tomge çıkayın da cüda köp narsa var. Kereyemez. Kimdir muhtaç çünkü? Yangi qurilgan oilalar bor, gazi yo'q, hali deni sizda turibdi, duxobkasi yo'q, pechkasi yo'q, turibdi. Podvalga tushinda, juda ko'p kerak emas narsa turibdi. Kerak bo'lib qoladi. Kerak bo'lib qoladi. To'g'ri aytayapmanmi? Esingizdan ham chiqib ketgan o'sha narsa, chiqib qarang-da tomdi mana bu yerdagi borib turib. Shayton kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqib, sizlarni fahshga va munkarga gunohga buyuradi. Endi Alloh nimani va'da qiladi? Vallohu ya'idukum mag'firatan minhu va fadla. Allah sizlerge öz tarafından mağfiret ve fazl-ı kerem boylik va'da kıladı. Geleceğden havatırge saladıgan narsa şeytanlı vasvasası. Ama Allah Azze ve Celle özü tamamından fazlını va'da kılıyaptı, mağfiretini ve boylikini va'da kılıyaptı. Allah Teala yaptı. Birini versen onunu alasan. Birini versen 700 kılık o zaman sevap yaptı. Lekin iblis ki buna sana kımaslıke çakıradı. Bunda adamlar da köp yığılab yaşaydı. Neme üçün yığılab yaşaydı? Çünkü ette aç kalışı mümkün, kesel bu kalışı mümkün, 100 yıldan kendi ağlam onda buluşu mümkün, onda buluşu mümkün. Mumun adamını bu masaladaki etikadı kandayı buladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar, وَعَلَمْ أَنَّمَا أَخْطَاكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ. Bilgin ki, neme seni çetlab ötken bulsa, seni kolinge kemegen bosa, ötüp yetken bosa, bilgin ki takdirde şu narsanı seni kolinge kelişi yok idi. Kemedi mi? Demek peşeninde yok idiyken. Vama asabaka lem yekun li yuhtiyaka. Endi seni üstünge nime kegen bosa, takdirde şunu kelişi yazılgen idi. Yazılgen idi, dat desengen, faryat desengen keldi. Bana mu'minni etikadı şun deyin. Allah yozgan bo'lsa odamlar qo'rqib vahima qilayotgan narsani ustimizga kelishini biz har qanday hiyla chora qilmaylik baribir keladi. Endi agar yozmagan bo'lsa kelmaydi. Shuning uchun musulmon odam ertaga unday bo'lar ekan, indinga bunday bo'lar ekan degan vahimalarga e'tibor qilmaydi. Birodarlar, taqdir taqdir. Osmonlar yer yaralmay turib bandalarning taqdirlari 50 ming yil avval yozib qo'yilgan.
taqdir qalami yozib bitganidan keyin 50 ming yil o'tib osmon bilan yer yaralgan. Tushunyapsizlarmi? Hali osmon yo'q edi, hali yer yo'q edi, hamma narsa bitilgan. Unda yozilgandan oshig'i ham bo'lmaydi, kami ham bo'lmaydi. Taqdir birodarlar, vasf bilan yozilgan, hukm bilan yozilgan. Vasf bilan yozilgan degani inson ana shu taqdirdagi vasf bilan yozilgan narsaga ta'siri bor. Hukm bilan yozildi degan qismiga ta'siri yo'q. Katabahu bil vasf la bil hukm deydi Imom Azam Fiqhul Akbarda. Bir insonning iymonli yoki iymonsiz bo'lishligi vasf bo'lib yozilgan. Ya'ni iymon yoki kufrni tanlash insonning ixtiyorida edi. Bu tomoniga inson ta'sir o'tkaza oladi. Uni oldida ixtiyor bor. Ammo hukm bo'lib yozilgan taqdir qanaqa taqdir? Erkak ayolligingiz, qaysi zamonda, qaysi makonda tug'ilishingiz, ko'zingiz rangi, bo'yingiz, sochingiz qalinligi, siyrakligi bu hukm bo'lib yozilgan taqdir. Demek taqdir hukm bo'lib yozilgani bor, vasf bo'lib yozilgani bor. Vasf bo'lib bilan yozilganiga biz qo'limizdan kelgancha sababini qilamiz, duo qilamiz u yoq Allohdan. Hukm bo'lib yozilganiga biz hech qanday ta'sir o'tkaza olmaymiz birodarlar. Ma'qulmi? Hayoti o'zini qo'lida bo'lmagan odam o'zini hayoti o'zini qo'lida emas. Birodi qo'lida. Masalan, qulni oling. Qulning ixtiyori uning hojasini qo'lida. Uni tasarruf ham hojasini qo'lida. Endi bu qul o'zini ishi ustida g'am qilib siqilishligini foydasi yo'q. Chunki nima deb o'ylamasin, baribir hojasini aytgani bo'ladi. Undoq qilaman, bundoq qilaman deb reja tuzoradi, qulini hojasi sotib oladi bo'ldi. Ko'ring-da, bu qul nima deb g'am tashvish qilmasin, nimalarni o'ylab fikr qilib yurmasin, farqi yo'q. Chunki ertaga hojasi sotib olsa, tamom bu rejalari hech narsa bo'lmay qoladi. Bundan tashqari birodar, ertani g'amini qilyapsan, kelajaging haqida xavotir qilyapsan, o'zing bormisan, yo'qmisan, shuni o'ylab ko'r. Kelajak haqida g'am qilib bo'lar ekanmi? Bo'ladi. Bo'ladi. Siz ta'sir o'tkazadigan ishlarga ajoyib gaplar bor birodarlar. Bugungi kunini haqqini to'laligicha ado qilgan insongina o'zining kelajagidan yaxshiligini umid qilishi mumkin. Diqqat qilinglar, qaytaraman. Bugungi kunining haqqini to'laligicha ado qilgan insongina o'zining kelajagidan yaxshiligini umid qilishi mumkin. Hech narsa qilmasdan yaxshi bo'lib ketadi bu yo'q, xudo xolasa desa bo'lmaydi. Sen o'zingga bog'liq bo'lgan ilmni ol. Yosh yigit bo'lsang, hunarni ol, mehnat qil. Hunar o'rgatgan ustozingni rozi qil, ilm o'rgatgan ustozingni rozi qil, ularning muhabbatini qozon. Sendan sidqi dildan rozi bo'lgandan keyin sen kelajakdan yaxshilikni umid qilishga haqqing bor. Astagfirullah. Qul innal amra kullahu lillah. Ayting, hamma ish Allohga oid. Hamma ish kimning qo'lida? Allohning qo'lida. O'zini qachon o'lishini bilmaydigan odam erta indinning g'ami bilan ovora bo'lmasin. O'zini qachon vafot etishini bilmaydigan odam yo'q narsa bilan o'zini mashg'ul qilishi mumkin emas. Birodar, kelajakdan xavotirga tushma. Qazoga rozi bo'l. Chunki Allohning aytgandan boshqa hech narsa bo'lmaydi. Bu musulmonning aqidasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Uhud g'azotida ana shu 50 ta kamonchi tushib ketganligi sababli mag'lubiyatga uchradilar. Musulmonlar mag'lub bo'lishdi. 3 kun o'tib Alloh tomonidan buyruq bo'ldi, mushriklarni quvib orqasidan chiqinglar. Hamora ul Asad degan joyga Rasululloh qo'shini bilan chiqib borib turdilar. Mushriklar yengdik deb xursand bo'lib ketishdi, lekin yarim yil o'tganda qarasa hech narsa qilishmabdi. Rasulullohni qatl qilishmagan, hech qanday g'animi olishmagan, Madinaga bostirib kirishmagan. Endi orqaga qaytamiz deb turgan paytda Alloh tomonidan buyruq bo'ldi, musulmonlar Hamora ul Asadga chiqib borishdi. Aksariyati jarohatlangan. Shunda Alloh tomonidan buyruq keldi, musulmonlar Hamro al-Asadga borib turdi. Quraysh mushriklari musulmonlar 3 kunda o'zini to'g'rilab, qo'shin bilan chiqqanligini ko'rib qo'rqishdi. Musulmonlar qaytib ketsa, bular ham ketib olsa, shu maqsadda bir odamni yuborishdi. U yuborgan odami kelib,
Peygamberimiz Kureyş'in ahvalı kanaka degeni de o Resulullah'ını korkutuş için, Müslümanlarını korkutuş için adamlar köpeyip, katta koşun camlap, yana üstüler gekeli yaptı, korkuylar dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasbunallahu ve ni'mel vekil dediler. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَك۪يلِ Onda izahatlarga ayrım kimseler, Kureyş adamları sizlerge karşı sanaksız laşker toplagen, korkunuz degenleri de, bu gap onlarının imanlarını ziyada kıldı ve bizge yalnız Allah'ın özü kifaya, uzat en yakşı işançlı vakirdir. Buradalar, bizi şiarımız şu. Geleceğden bizge yahmidiyan, havatırlı, vahimeli haberler, şarpalar eşitilse, hasbunallahu ve ni'mel vakil deyimiz. Bizni hesabımız Allah'ın kolu da, onun özü ne kadar zor vakil. Yine kaytaramız. Tavratta etilgen, ekseru ma yuhaf, la yakun. Adamlar, sadır buluştan korkuyakken, narsalarının köp kısmı bu miydi? Hop, vahimeli, havatili haberler keldi. Nima qilish kerak? Undoq bo'larmiş, bundoq bo'larmiş. Avvalambor birodar shoshilma. Xotirjam bo'l, siqilma. Chunki hozir aytganimizdek, bunaqa vahimalarda ko'pi bo'lmaydi. Olimlardan biri aytgan edi, yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Agar taqdirdagi yozuvni kimdir o'zgartirishga qodir bo'lganida odamlar istashardi shu odamni. Minglagan yillar odamlar qidirib-qidirib bugun topishar edi. Xo'p, endi taqdirni o'zgartiradigan birorta odam yo'qmi? Nima deyish kerak unda? Astad billah va ufawwidu amri ilalloh, innalloha basirun bil ibad. Men o'z ishimni Allohga topshirurman, zero Alloh bandalarini ko'rib turuvchidir. Yodlab olinglar shuni ukalar. Va ufawwidu amri ilalloh. Men özümü işimi Allah'a topşiraman. Elbette Allah bendelerini körüp duruşudur. Şu yaptı yapırken kişi Firavun hanadanıdan bugün adamıdı. İmanını yaşırıp yürgenidi. Şu kişinin sözü bu. Men işimi Allah'a topşiraman. Elbette Allah bendelerini körüp duruşudur. Ayette devamını karayın. Fevekahu Allahu seyyiati ma makaru. Allah onu boyagi imanını yaşırken müminini. Ularning yomon makr hilalaridan saqladi. Firavunning yaqinlaridan bo'lib turib, iymonini yashirib, Allohga ishimni topshirdim dedi, Firavunni yomonligidan Alloh saqladi uni. Kelajak haqida bo'ladigan har xil qalbingga yoqmaydigan gapni eshitganingda, birodar, sen aytkinki, men o'z ishimni Allohga topshirurman, zero Alloh bandalarini ko'rib turuvchidir. Shuning uchun ertangi kunda kelguncha o'zini holiga tashab tur, birodar. Ona haberlerini sorup soruşturma. O buna avara bu metur. Çünkü sen bugün imna avarasan. Hali kemegen künnü, yok künnü gamını özün için başınki kivama. Hali kuyaşı kötarlamegen künnü gamı bilen, bugünkü künnü ben kılgen kişinin işi kızgınmaz mı? İki tane arası insanı bugünkü hayatını fasat göçületedi. Ötmüşü gibi şöman yiyişi, geleceğden havatır kılışı. Hali kemegen künnü, nohaq tanqidga qanday munosabatda bo'lasan? Hayotda hammamiz tanqidga uchraymiz. Tanqid qilishadi. So'zimizni, fe'limizni, harakatlarimizni, yurish-turishimizni. Gohida bu tanqidlar o'rinli bo'ladi. Quloq solsangiz, haqiqatda aytyapti, tuzatsa bo'ladi. Diqqat qilib mulohaza qilsangiz, haqiqatan bu narsani bundan yaxshiroq qilish mumkin edi. Lekin ba'zida mana shunday bir noo'rin tanqidlarga ham duchor bo'lasan. Tana malomatlarga, hatto tuhmat bo'xtonlarga. Mana shunday holatda inson tushkunlikka tushadi. Qilayotgan ishini qilgisi kelmay qoladi. Qo'lini tushirib oladi. Hafsalasi pir bo'lib ketadi. Xo'p, mo'min odam mana shunday bir noo'rin tanqidlarga, nohaq tanqidlarga qanday munosabatda bo'lishi kerak? Odamlarning ahmoqlari, tentaklari Xoliq subhanahu va taoloni rozi bo'lgan haq taoloni so'kishdi. Yakka yagona bo'lgan Alloh taoloni haqorat qilishdi. Alloh taboraka va taolo hadis qudusida aytadi: "Shatamani ibni Adam. Odam bolasi meni so'kib haqorat qildi. Valam yakun yanbagilahu an yashtumani.
unga bunday qilishlik meni so'kishligi to'g'ri bo'lmasa-da, lozim bo'lmasa-da. Yu'zini ibn Adam yasubud dahra. Odam bolasi menga aziyat beradi, zamonni so'kadi. Va ana dahru biyadil amr. Men zamonman. Zamon menman. Hamma ish meni qo'limda. Uqolli bullayla va nahar. Kun bilan tunni o'zim almashtirib turaman. Amma shatmuhu iyya qawluhu innali waladan. Endi meni haqorat qilishiga kelsak, odam bolasi Allohning bolasi bor dedi. Men esa tug'maganman, tug'ilmaganman va menga biror kimsa teng emas. Allohni haqorat qilyapti odamlar. Endi mana shunday tabiatli insonlardan sen bilan men birodar nimani kutishimiz kerak? Agar sen hayotda bir yutuqqa erishsang, muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritsang, ko'pchilikda bo'lmagan yaxshiliklardan qo'lga kiritsang, albatta achchiq, noo'rin tanqidlarga, ma'lumotlarga, hatto tuhmat bo'xtonlarga ham duch kelasan. Ha, hayotda nimagadir erishgan bo'lsang, albatta seni mana shunday bir nohaq tanqid qilishadi, ma'lumot qilishadi, tuhmat bo'xton qilishadi. Mana shunday ishlar bilan mashg'ul bo'lgan odamlarga albatta duch kelasan. Bunaqa odamlar avvalan boradi, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Seni endi tanqid qilishni boshlashdi. Demak, endi bilding bunaqa odamlarning borligini. Chunki nimagadir erishganingdan keyin tanqid qilishni boshlashdi. Endi ozgina bir muvaffaqiyatga erishding, tijorating yurishdi, hurmating oshdi, qo'lingga bir narsa keldi, mana endi ko'raver. Mana endi shunaqa odamlarni ham borligini ko'raver. Bunaqa odamlar, birodarlar, tinchimaydi. To teshik topib kirib ketmaguncha, yo ko'tarilib ketishlik uchun osmonga bir shoti toppaguncha, narvon toppaguncha bunaqalar hargiz tinmaydi. Modomiki sen bilan men mana shunga o'xshagan odamlarda orasida yashar ekanmiz, tayyor turishimiz kerak. Nimalarga? Ko'zimizni yoshlatadigan ishlarga, bizni xafa qiladigan so'zlarga. Bular tinch qo'ymaydi. Chunki ne'mat egasi borki, unga hasad qilinadi. Ha, o'zicha. Yangi mashina minib oldimi? Yangi mashina minmasang ham gapiradi. Endi mashinadan ayrilib piyoda yursang, ha, piyoda qopdi-yu. Bora. O'tirgan odam qoqilmaydi. O'li yetti odamlar tepishmaydi. Birodarlar, ha, kamchilik bo'lishi mumkin hammamizda. Yuribsimi? Yurgan, tikka turib yurgan odam qoqilishi mumkin. Xato bo'ladi hammamizda. Endi shu tanqidni to'g'ri qilayotgan odamlar bor va noo'rin tanqid qilayotgan odamlar bor. Shunday odamlar bor. Agar sen ulardan o'zib ketsang, ilmda, odobda, mol va davlat to'plashlikda sen ularni ko'zida gunohkorsan. Seni aybing o'tib ketganing bo'ldi. Endi sen uchun hech qanday tavba yo'li yo'q. To erishgan yutuqlaringdan va Alloh senga ato qilib qo'ygan ne'matlardan ajralmaguningcha seni hech qachon bunaqalar tinch qo'yishmaydi. Maqtovga loyiq har qanaqa sifatingdan, ulug'ligingni har qanaqa ko'rinishdan ajralmaguningcha seni o'z holingga tashlab qo'yishmaydi. To sen ham ularga o'xshab yalqov, baxtsiz, ahmoq, tentek, befahm, befarosat, tugab bitganlar qatoriga kirib qolmaguningcha seni hargiz tark qilishmaydi. Ular aynan shu narsani xohlaydi. Chunki sen o'tib ketding ulardan. Ularni ana shu noo'rin tanqidlariga, hasadlariga sabr qilsang, senga ulug' ajr va mukofotlar bor, birodar. Undan tashqari, seni noo'rin tanqid qilishlari seni qadringni oshiradi. Chunki qadrsiz odamga nima qilinmaydi? Hasad qilinmaydi. Uchragansizlar-da, to'g'rimi? Bora menga nima deyorgiz keladi? Pul olmayotgandingiz, Alloh uchun deb qilyotgandingiz, kelasiz, unisi u deb ketadi, bunisi bu deb ketadi, o'lib bor yo'qol o'lib ketdingiz. Agar shunday qilgan bo'lsangiz, oxirat uchun, savob uchun, din uchun, el uchun, mamlakat uchun bir xayrli ish qilayotgan paytingizda ozgina shunaqa bir sassiq suruv gaplarga quloq solib tashlab ketar ekansiz, ular xohlagan narsani berib qo'ydingiz. Demak, sen ularning so'ziga, noo'rin tanqidlariga, haqoratlari va bo'xtonlariga sabr bo'lishing kerak. Sobit turishing kerak, xuddi Uhud tog'idek. Harsang tosh,
Görgensizler, kağıtta buladı. Özünü, borligini ve kudretini ispatlaştık için sabit duradı. Bana şu harseni taş diye durgun birader. Keseğini, bana şu harseni taşı atsa, kesek gelip tek adı da taşka, parça parça bulup gitkendik. Eğer sen sabit dursan, buna kalanını yapları keladı da, parça parça bulup yukup git oradı. Bunların sözlerine parva akıma. Eğer onların sözlerine parva akıladığın bu sen, tasırlansın, sıkılsın, asabilesin, onlar haklıyken narsanı bergen bulasın. Bir etibar bol, korladı onlar. Gapırsan hem kılavru yaptı, gapırmasan hem kılavru yaptı. Mahtasın hem inleme işini kılavru yaptı mı? Korulup tügeydi. Demek ona kadar adamlar gibi belirlediğin cevap ne miyken? İnlemezsen işini kılavru şey. Onlar buna kadar adamlar ne bana hala şey yaptı? Aynı şunlar sana. Onlar senin hayatını, ömrünü, kir buluşunu, seni baksız buluşunu istiyordu. Hala peygamberimizin hayatından, peygamberlerinin hayatından misallar et bir hemen. Subhanallah. Bu derslerimiz, bana dersimizi başına ettik, silsilana. Eğer kalbinizi açıp kabul etsiniz, kalbinizde bana şu yerde ayetlendiğin ölçü altı düşüncelerde mahkem cahil olasınız ve şu bilen yaşasınız, siz saadetli insan bulasınız. Muhumu ölçü altı düşünce. Eğer ölçü altı düşünceniz doğru olsa, dünyadaki saadetli, bahli adamsız bulasınız. Çünkü bunların hayatı aynı bana şunu değil. Özlerini koludan şinesi kemiydi. Buraya faydası temiydi. Hayatta burar bir nasıl ki erişmegen. İşi oturup başkaladı muhakeme kılış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hayatı gibi müracaat kılamız. Resulullah Tabuk'ke koşun tayarlayanları da bana uzat hayatı da katlaşken ahriki kazan. 30 bin kişilik koşun yığıldı. Resulullah bana şu koşunla cihazlayanı Müslümanlarga infak ihsan kılıylar dediler. Şunda kimdir katta pul ap geldi. Kimdir azroq narsa ap geldi. Bor borini ap geldi. Munofiqlar, munofiqlar. O'zi munofiq. Bir chekada o'tirib olib, ozgina narsa ap kelgan odamni ko'rib turib, 2 kilo xurmo ap geldi. 30 minglik kishiga 2 kilo xurmo ap geldi. Yani topgani shu. Ap kelsa, he, shu ham ihson bey. Shuni ham ap keladimi? Uyatmaydimi? O'zi munofiq. O'zi shu narsa qilmaydi. Endi bir sahoba katta mablag' ap kelsa, qarab turib Riyo deyişti. Riyo. Bu hoca körsünge kılıyordu. Özü münafık. Özü şinese kımıydı. Etibar veriler de. Şunaki hemen tane malumat kıladıkan, hemen muhakeme kıladıkan, gıybet kıladıkan adamlar özü hiç nese kımıydı. Doğru mu? Bize ayıbımız değil mi de? Bize ayıbımız şunaki adamlarla etibar verip uladık kadının kötarışımız. Bunaqa odamlarni agar bir daraxtga o'xshatish kerak bo'lsa, ular shunaqa daraxtki, na soyasi bor, na salqini bor, na barki bor, na mevasi bor. Ularni maza bemaza so'zlarga e'tibor qilsang, birodar, ularni narxini oshirgan bo'lasan. Shuning uchun ularga parvo qilma. Ularni unini o'chirmoqchi bo'lsang, ularga javob bermoqchi bo'lsang, nima qilish kerak? Yana ham o'zingning ishingda peshqadam bo'l. Yani hem kattara muvaffakiyetlerge iriş. Yani hem katta çok kılar ne gelle. Şunda ularge sen cevap vergen bulasan, şunda ularına azge muhur olurladı. Makul mu? Ularge uçak kişi bir şeyin taşla koyadığın bulsan, ular hakla gelmez sana veresen. Çünkü pitke uçaşıp, kim küdürülmeydi. Allah da olanı mı diye yaptı? وَلَا تَغْزَنَ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُوْ ف۪ي ضَيْقٍ مِمَّا يَمْكُرُونَ Ey Muhammed Aleyhisselam, onlarda üstüde mahzun bulmayın ve onlarda kılıyken makir hilelerden sıkılmayın. Şundan agah bol burada. Onlarda kılıyken makir hilelerden kalbin sıkılmasın. Onlar itibar verme. Çünkü it hürer ötedi kervan. Karin de, kervan başı, kervanda başlayıp geti yaptı. Halk için, yurt için kere boyan üstüde mahsulatlar var. Eğer o kervanda yatılıp getirirken de, onge hürriyken itlerge tohtap, her bittesge yerden alıp kessek ata olursa, neme boladı? Bilesin mi? Kervan tohtaydı, yükler manzilige yetmeydi, amanatlar zayi boladı. İtlerini köble giden kessek ata olup kessek tügep, her bitte kessek de iki sonundan alıp açık ata olur keladı.
Sen şükür kıl birader. Sen şükür kıl. Çünkü sen insanlara faydalı bo'lgan, yüklerini ko'targan karvonsan. Sen şükür kıl. Şunaqa itlerden qilib qo'ymabdi seni. Ularga parvo qilma. Ularni qilayotgan noo'rin tanqidlari faqat seni qadringni ko'taradi xolos. Seni jamiyatdagi hurmating, mavqeyinga qarab turib tanqidlar keladi. Faqat qo'lingni tushirib olmagin. Chunki sengacha ham bo'lgan bunaqa odamlar, sendan keyin ham birodar mevali daraxtga tosh otiladi. Mevasi daraxtga, terakka biror tosh otmaydi. Bunday odamlar bunaqa noo'rin tanqid qiladigan, tuhmat, malomat qiladigan odamlar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni ham kamchilik topishgan. Xayru xalqilloh bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni ishidan ham kamchilik topishgan. Rasululloh ana shu g'animalarni taqsim qilayotganlarida bir kishi kelib aytdiki, bu ishda adolat bo'lmadi. Ey Muhammad, Allohdan qo'rq dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, senga voy bo'lsin. Agar men adolat qilmasam, kim adolat qiladi? Menga samo ahli ishonadi-yu, malaikalar ishonadi-yu, sen ishonmaysanmi dedi. Muhammad bu ishi bilan Allohning yuzini ko'zlamadi dedi. Ibn Mas'ud aytadi, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni oldiga borib, uni so'zini yetkizdim. Noroziligidan Rasulullohning yuzi o'zgardi. Keyin Alloh Musoni rahim qilsin. Tahqiq bundan ham ko'proq azorlaganida sabr qilgan edi. Musa alayhissalomga nima aziyat bergan edi qavmi? Noo'rin tanqidlarga qanaqa munosabatda bo'lasan? Men misollarda aytayapman. Odamlar Allohga Allohdan shuncha ne'matni olib turib, Allohning bolasi bor, xotini bor deb Allohni so'kib turgan bo'lsa, shunaqa tabiatli odamlardan sen bilan men nimani kutishimiz kerak? Musa alayhissalom haqida Alloh taolo aytadi. Mana payg'ambarimiz aytayaptilar, Musoni Alloh rahim qilsin. Bundan ham qattiq aziyatlarga duch kelganda sabr qilgan. Nima deganida? Musa alayhissalomga qavmi. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azab Musa. Fabarrahu Allohu mimma qalu wa kana 'indallohi wajiha. Ey mu'minlar, Musoga azor bergan kimsalar kabi bo'lmanglar. Bas Alloh Musoni ular aytgan ayblardan pokladi. U Alloh nazdida obro'li kishi edi. Muttafaqun alayh bo'lgan hadisda mana shu Banu Isroilni Musa alayhissalomga bergan aziyatlardan bittasi payg'ambarimizning tilidan rivoyat qilinadi. Banu Isroil deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yalang'och bo'lib cho'milishardi. Bir-birlarini avratlariga qarardi. Musa alayhissalom esa hayoli zot bo'lganligi uchun yolg'iz yuvinardi. Shunda Banu Isroil Vallohi, Musoni biz bilan birga yuvinishdan uning badanidagi ishig'i borligi to'sadi deyishdi. Grija deyiladi. Yoki bir quvug'ida ishig'i bor degan aybni nisbat qilishar edi. Kimni ayblashyapti? Qulchilikdan olib chiqib ketgan, Misrni o'zida 9 ta mo'jizani ko'rsatgan, dengizni yorib o'tib ketib, Fir'avnni cho'ktirgan Musa alayhissalomni o'zlaridan bo'lgan payg'ambarni, shuncha musibatlardan olib chiqib ketgan payg'ambarni ayblashyapti. Kimlar? Banu Isroil o'zining qavmidan bo'lganlar. Payg'ambarimiz aytadilar, Musa alayhissalom kunlarni birida yuvinish uchun bordi. Kiyimlarini yechib bir toshning ustiga qo'ydi. Qo'yishi bilan tosh uni kiyimlarini olib qochib ketdi. Tosh yurib ketdi, Allohning mo'jizasi bo'ldi. Musa alayhissalom toshni izidan quvib yugurib ketar ekan qichqirardi. Kiyimim, tosh, kiyimim, toshdir. Yalang'och holda kiyimini quvlab ketar ekan, yahudlar Musa alayhissalomni ko'rishdi shu holatda. Va aytishdiki, ha, vallohi Musoni bironta aybi yo'q ekan, deyishdi. Keyin kiyimini olib, toshni urib qoldi qo'ldagi asosi bilan. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi, albatta ana shu toshda Musa urgan 6 ta yoki 7 ta iz bor dedilar. Shunaqa tabiatli odamlarning ichida yurib, sen ulardan, men ulardan nimani kutishimiz kerak? Musa alayhissalomga ki shunaqa muomala qilishdi, endi nima deymiz? Musa alayhissalom Alloh taologa yolvardi. Parvardigor, odamlar meni tillari yomonlashdan tiyishsin deb duo qildi. Parvardigor shunday qilganki, meni qayta yomonlashmasin. Mumkin isha, Allohga mumkin isha, Alloh qodira bu ishga. Shunday qilganki, meni yomonlamasin qaytib bo'lar.
Allah Teala dedi. Ey Musa, sen sorayken narsanı özüm için hem kayım kımagen ben. Ular beni sökse hem, hakarat kılıçsa hem, men onlarını yok kılıp taşlamayım ben. Belki rızklarını ata kılıyorum ben. Sen burada onları ağızdan yap koyamıyorsan, tıllarını bağlayıp koyamıyorsan, ama onların tankıt malumatlarını deparuvalı bilen, onları itibar kımaslı bilen, tohtatıp koyarsan, onlarını kömüp koyarsan. Kul mutu bi gaydikum. Mana şu adavatiler bilen, giniyeler bilen, ölüp getiyeler de baktın. Eğer hammanı razı kılaman diyeyken bu sen, hammanı nazarda mahbub olaman diyeyken bu sen, bütün ağlamlı közü de ayıplardan pak olaman diyeyken bu sen, sen şu oranı hamsan yapsan. Sen amrı mahal işge indiripsen. Sen kıbbomidiyan işge kirişipsen. Çünkü hikmet taytilin genedek, İrda'un nasi gayetun la tudrak. Adamlarını razı kılış, yetib bo'lmaydigan arzu. G'arb adiblardan biri aytadi, sen to'g'ri ishni bajarganda, keyin har qanaqa pastkash, noo'rin tanqiddan yuz o'gir. Seni ranjitadigan so'zga javob berma. Maqola va she'rga javob berma. Chunki odamlarning yarmi sen haqingdagi tanqidni o'qishgan bo'lsa, unutib bo'lishdi. Endi qolgan yarmi bo'lsa, u tanqidni eshitmagan ham, o'qimagan ham. Kuyunma. Sen senga yozilgan tanqidni, senga qilingan noo'rin tanqidni qaytaraman deb raddiya yozmoqchi bo'lsang, seni raddiyani ko'pchilik odam tushunmaydi. Chunki nimaga raddiya berayotganligini bilmaydi-da. Shuning uchun bunaqa tanqidlarga raddiya berib, mavzuni chigallashtirma. Tek qo'y. Tek qo'y. O'zi o'chadi, qoladi. Odatdachi yana bitta narsa-da. Mana ja hozir ko'payib ketdi-yu, palonchiga atvet qildi. Tokinchiga atvet qildi. Palonchini 10 daga qo'yib qo'ydi. Palonchini unni o'chirib qo'ydi. O'zi u domla 7 yil burun qilgan bu masalasini. 7 yil bo'lgan qilgan marozasidan qirqib turib, palonchi domla palonchiga atvet qildi. U domla u artist bilan ishi ham yo'q. Unaqa artistni borligini bilmaydi ham. Palonchi domla palonchiga atvet qildi. Odatda har qanaqa mavzuni dolzarbligi ukalar 3 kun bo'ladi. 3 kundan keyin odamlar esdan chiqaradi. Agar tek qo'ysangiz 3 kunda yo'q bo'ladi. Agar raddiya bersangiz, sovuyotgan qozonni yana qaynatasiz. Ma'qulmi? Javob bermang. Tek qo'ying. Natijada kim yutadi? Agar raddiya bersangiz, o'sha bo'yiga hasad go'ylar yutadi. Hakimlardan biri aytadiki, odamlarning bir burdondan topish bilan ovoraligi shu darajadaki, sen bilan bizni borligimizni ham unutib qo'ygan. Ular o'zlarini tirishligini to'g'rilash bilan shu darajada mashg'ulki, sen bilan men o'lib ketsak ham sezishmaydi ham. Ozgina sabr qil, bunisi ham o'tib ketadi. Axir qora bulutni tarqaganini, qattiq shamolni to'xtaganini, jazirama issig'u qahraton qishni sovug'i ham tamom bo'lganini ko'rmaganmisan? Sabr qil, bunisi ham o'tib ketadi. Chunki yomg'ir abadiy yog'maydi. Lan yadurrukum illa azadi Alloh taolo. Ular sizlarga ozor berishdan boshqa hech qanday zarar yetkaza olmaydi. Faqat yuragingizni siqadi. Asabingizni o'ldiradi, lekin hech narsa qila olmaydi. Wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada azahum wa tawakkal ala Alloh va kafa billahi vakila. Siz kofirlar va munofiqlarga bo'yinsunmang. Va ularning ozor aziyatlarga parvo qilmang, hamda Allohga tavakkul qiling. Allohning o'zi yetarli vakil va homidir. Bunaqa odamlar avvalan bor edi, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Mana birodar, pastkash, tuban, bema'ni odamlarni noo'rin tanqidlarga qanday muomalada bo'lishing kerakligini bilib olding. Ularni o'zini holiga qo'y. Bunday toifalar Allohga ki shunaqa munosabatda bo'lishar ekan, o'zlarining payg'ambarlarga ki shunaqa muomalada bo'lishar ekan, endi sen bilan men ulardan nimani kutishimiz kerak? Ularga o'zi hozirgi kunda savob qilib bo'lmaydi. Bu gap odamlardan qilgan yaxshilik uchun minnatdorchilik kutayotgan odamdan chiqadi. Musulmon odamdan hech qachon bunaqa gap chiqmasligi kerak. Chunki u mukofotni Allohdan kutadi. Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa bitigha wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda.
Abu Bakr Siddiq haqida nozil bo'ldi bu oyat. Uning huzurida taqvodor Abu Bakrning huzurida hech kimga qaytariladigan yaxshilik yo'q. Ya'ni Abu Bakr Siddiq kimga yaxshilik qilgan bo'lsa, kimga ifoq ehson qilgan bo'lsa, illa butiqo vajrobbihil a'la. Oliy bo'lgan Robbini yuzini ko'zlab qildi. Odamlardan kutmaydi. Vala safa yardo va o'zi ham yaqinda rozi bo'ladi. Parvardigorni jannatga kirganda rozi bo'ladi. Birodarlar, biz bironta bir xayrli ishni qilsak, bironta bir savobli ishni qilsak, odamlardan qaytishligi uchun qilmaymiz. Ma'qulmi? Alloh azza va jalla bandalarni yaratdi. Bandalar Rob subhanahu va taoloni zikr qilishlari uchun, parvardigorlariga shukr qilishlari uchun. Lekin odamlarning ko'pchiligi buni o'rniga Allohdan boshqaga ibodat qilishdi, Allohdan boshqasiga shukr keltirishdi. Chunki odamlarning ko'pchiligining tabiatida nonko'rlik, noshukurlik, kufron ne'mat degan narsa bor. Odamlarda ko'pi nonko'r bo'ladi. Agar birodar sen shunga o'xshagan odamlarga ro'baro bo'lsang, shunga o'xshagan odamlarga saxovat qilsang, ihson qilsang, yaxshilik qilsang, uni bilishmasa, qadrlashmasa, past sanassa, uni tushadigan bo'lsa, bu ham yetmagandek, seni shuncha yaxshiligingdan foydalanib turib, senga adovat qilayotgan bo'lsa, gina kudurat hasad qilayotgan bo'lsa, adovat quroldan senga qarata toshlar otayotgan bo'lsa, xafa bo'lma. Sen ularga faqat yaxshilik qilding xolos. Astagfirullah. Wa ma naqamu illa an aghnahumullohu va rasuluhu min fadlihi. Ular munofiqlar deydi Alloh Qur'onda. Faqatgina Alloh va uning payg'ambari ularni o'z fazli karamidan boy badavlat qilib qo'ygani uchungina Alloh va rasulini yomon ko'rishdi. Munofiqlar nima uchun yomon ko'rishdi? Yaxshilik qilib qo'yilgani uchun. Albatta, har qanday odam bilan gaplashib o'tirsangiz, hayotida shunga o'xshagan nonko'r odamga uchraganligini gapiradi. Falon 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 ishlarni qilganman, falon deb bir yaxshiliklarim foydam tekkan, lekin u menday qilib ketdi. Ota o'zini o'g'lini unib o'sish uchun hamma narsani muhayyo qilib berdi. Yedirdi, ichirdi, kiyintirdi. Bolam uxlasin deb o'zi uxlamadi. Bolamni qorni to'ysin deb o'zi och qoldi. Bolasi rohatlanish uchun o'zi mashaqqatga kirdi. Ta'lim tarbiyasiga e'tiborli bo'ldi. Bola ulg'aydi. Bilagiga quvvat kirdi. Bo'yi cho'zildi. Mana endi kuch-quvvatga to'lgandan keyin otasiga quturgan itdek tashlanadigan bo'ldi. Otasiga bepisand bo'ldi. Ota uchun turgan bitgani mashaqqat bo'ldi. Shunday qilib bu bola otasiga, qiblagohiga oq bo'ldi. Qarang, o'zini otasiga oq bo'ldi. Otasiga nonko'r bo'ldi. Nima uchun? Chunki tabiatida mana shu nonko'rlik degan sifat bor. Buzuq, noshukur, nonko'r tabiatli odamlarga qilgan yaxshiliklaring kuyib ketadigan bo'lsa, birodar, xotirjam bo'l. Bu qilgan ishingni mukofotini xazinalari bitmas tuganmas bo'lgan Allohning huzuridan umid qil. Ajri savoblarni kutgin. Biz bu gaplarimiz bilan shunaqa yomon tabiatli odamlar bor, shuning uchun ularga hech qachon yaxshilik qilmanglar, umuman yaxshilikdan to'xtanglar demoqchi emasmiz. Aslo. Biz bu so'zlarimiz bilan ana shu yaxshiliklarni qilganingizdan keyin odamlardan minnatdorchilik, shukr, rozilik kelmaydigan bo'lsa, xafa bo'lmang. Chunki shunaqa odamlar borligini eslatib qo'ymoqchimiz xolos. Birodan minnatdorchilikni kutma. Birodan shukrni kutma. Kutma birodan yaxshilikni. Shunda ular nonko'rlik qilsa, xafa bo'lmaysan, chunki kutmagansan, shunga tayyorsan. Yaxshiligini qadrlashmasa, xafa bo'lmaysan, tayyorsan, bilasan odamlar tabiatini. Endi mabodo birontasi seni minnatdorchilik bildirib qoladigan bo'lsa qilgan yaxshiligingga, bu narsa sen uchun surpriz bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Shu yerda. Siz yaxshilik qilib turib, o'zingizni xuddi mana yonib turgan lampochkaga qiyos qilib oling. Lampochkani ichidagi volframi qizib, yorishadi, yonadi, tashqariga issig'i ham, yorug'i ham tegadi, lekin uni o'rab turgan shishasi unga shamollarni, boshqa narsalarni ta'sirini yetkazmaydi. Uni ishi yonish, yorug' tarqatish, isitish. O'zini ishini qiladi, ustidagi shisha unga tashqaridan bo'ladigan ta'sirlarni to'sib turadi. Yaxshilik qiloring, yorug'ingiz chiqsin, issig'ingiz yetsin, odamlarga manfaatingiz yetsin, ulardan keladigan narsaga parvo qilmang, birodar. Yaxshilikni Allohning yuzi uchun qiling.
Şunda her kanaka halatta yam siz nimada bolasız? Siz YouTube'da bolasız. Kılıyetken yakşılıkız fakat Allah'ın razılığı için bolsun. Yakşılık görüyor adam nankör basa hafa bulmayın. Çünkü siz kim için kıldınız? Allah için. Ondan kayıt düşünmez. Estağfirullah. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ اِنْ أَجْرِيَ اِلَى رَبِّ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ Men degen peygamberler. Bu davetim için sizlerden acir mükafat soramayım ben. Meni acir mükafatım fakat barcha olamlarning parvardigori bo'lgan Allohning zimmasidadir. Musulmon odam odamlardan kutmaydi. Astagfirullah. Qul ma sa'altukum min ajr. Ayting, men sizlardan bironta bir ajr mukofot so'rayotganim yo'q. Fa huwa lakum. Ya'ni men sizlardan biron bir ajr mukofot so'ramasman, shu mukofot sizlarga bo'lib qolaversin. In ajriya illa alalloh. Meni ajrim Allohning zimmasida. Ve huve ala kulli şeyin şehid. Allah barcha narsaga guvohdir. Demek, yaxshilik qiling, bandalardan kutmayın. Şunda qaytmasa, tayyarsiz bunga, mabodo minnatdorchilik qaytib qolsa, bu sizga surpriz bo'ladi. Undan tashqari, Allohga hamd sano aytgan birodar sen. Chunki seni Alloh taolo muhsinlardan qildi. Seni Alloh taolo ato qiladiganlardan qildi. Ana ularni esa ulardan qilmadi. Allohga hamd ayt birodar. Chunki bergan qo'l balat bo'ladi, olgan qo'l past bo'ladi. Alloh seni oliy qo'llardan qildi. Kutma minnatdorchilikni. Astagfirullah. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa wa la shukura. Biz sizlarni yolg'iz Allohning yuzi uchun taomlantirurmiz. Sizlerden bu işimiz için buran mükafatını hem, minnetdarşını hem kütmezsiniz. Bilesen, Allah için kılıç gereğiyle yine. Bilesen, adamlarda ekseriyatı nankör, naşkür buluşunu bilip durup, bazı da hapı olup kalasın adamlarda. Karaya değil. Rusya'dan keleyken adamlar, işte Rusya'da yaşayken adamlar onu maşinasına otkizip, aeroport kapkarı küz atıp koyardı. Yine hani uzun yurtuya kevagen telefon kıptırıp rahmet birader yetu aldım da telefon kıpoyu miydi? Bola da kol kötarıp koyandı çünkü duş gegenler. Yani özgülerim kelip ben yetu aldım da rahmet etme gelip kol kötarıp koyamız. Yine nereye adam? İşte Rusya'dan sizi küzatıp koyan adam hap oladı. Bırak yetu aldım da koymadı ya dedi. Ana, eğer siz işte nereye Rusya'daki adam bulsayız kütmeyin şunu. Eğer siz Allah için kıyken bulsanız, kütmeyiniz onu. Doğru mu? İnsan tabiatı da bana şu nankörlük, naşkürlüğü de genelse buladı. Çünkü tayyar türeyli buradalar. Vakıya kısa, bir kembağal kişi karz gibi atıp gitti. İşleri toktap kaldı. Başı kattı. Nemakal işini bilmezden, şimdi bir müşkülen içinde turgan payıda, eski dostlardan bir tanesi kongura şap kaldı. Hala haval soradı, bekar ekeni yine eşittirip bu dostunu. Aytti ki, menge bir işançlı adam gerek, bir iş var, senge işenemen, menge işlemiysen mi dedi. Boya kembakal, ne mi iş kılaman dedi. O dost aytti ki, ofiste oturasan keç keçe, senge her günü 100 milyon pul lapke berişadı. Senin işin alıp, sanab, tahlab, tartibga keltirish ve kechki payt men borganimda yarmini menga berish, yarmini o'zingga olib qolish dedi. Mana shu ish dedi. Zora ko'ndi, ozgina vaqt o'tdi, ishini bajaryapti. Keladi ofisga, kechki payt pulni olib kelib beradi, o'tirib tekis qilib tahlab sanaydi, qabul qiladi, ikkiga bo'ladi-da, yarmini bu do'stiga beradi, yarmini o'ziga oladi. Qazlar uzilishni boshladi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin ishlar oldiga qarab yurdi. Puli tabiiy ko'paydi. Mashina oldi, uylarini to'g'riladi. Birar yil vaqt o'tdi. Keyin o'yga to'lib qoldi. Siqilib qoldi. Kayfiyatlari yomon bo'lib qoldi. Ayoli buni sezib turib, "Nima bo'lyapti sizga?" dedi. Deganida aytayaptiki, "Hayotim og'ridi. Mana endi hammasi yaxshi bo'lib ketdi."
Her gün işe gelemem, pulda alıp saneyemem, ikiye bölemem, yarmanı onge veremem, yarmanı özüm alıp kalemem dedi. Hatanı, yaşıyor işiniz, bunu ne nasıl yaman, ne mege kaygırı yapsanız dese, ben bir tane seye hayranman dedi. Ben bir tane seye hayranman, ahir ne mi üçün pulda yarmanı onge verişim gerek? Tabiatı da ne mi var? Nankörlüğü var. Önce 2000 somga işleştiğe razıydı aşınırız. Brother. 2000 somga işleyatı oldu. Ken iş yürüp 2000 som közge pul bölüp körünmeye koydu. Çünkü tabiatı ne var idi? Nankörlüğü var idi. Makul mu? Demek brotherlar nankörlük, naşkörlük insanın zayıflığının bir görünüşü. Bir insan naşkör, nankör mü? Demek tabiatı zayıf, tabiatı naçar. Ama Ali Cenab-ı insanlar tabiatı zayıf bu mıydı? Ali Cenab-ı insanlar nankör bu mıydı? Demek paskeş adam eken mi bu? Ondan hap olma. Buna kadar hakkında Allah Teala ne dedi? Allah Azze ve Celle buna kadar nankör adamlar hakkında ne dedi? Estağfirullah. وَاِذَا مَسَّ الْاِنْسَانَ الدُّرُّ دَعَانَ لِجَنْبِهِ اَوْ قَائِدًا اَوْ قَائِمًا. Kaçan insan zatıya buran ziyan musibet yetse, yatken halıda hem, oturup hem, turup hem bizge dua iltica kıladı. İşi çıkken de dua kıladı Allah'a. Allah diye esleydi. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ دُرَّهُ. Kaçan ki biz onu üstüdeki zararını kötersek, مَرَّا كَأَلَّمْ يَدْعُنَا اِلَى دُرِّمْ مَسَّ. Göya hiç kaçan özge zarar vela musibetten bizge iltica kılmagen de yüze girip getir. Kedalike zuyyine lil musrifine mâkânu ya'malûn. İsrafgarlarga kıyan amelleri bana şimdi çilalıklı kürsatıp koyuldu. Kemege çıkıştı. Ana şu müşrik kavm. Dengiz tolkunlanıp keme çöküşge yakın boyan da halis Allah'a dua kılıştı. Barbadgar, esalaman bizi kırgılıkke çıkarsan, senge şükür keltiruşilerden bulamız. Allah Teala onlarını kurulike İsa'laman çıkarken keyin hüttü Allah'a dua kımagen de yine müşriği halde ketişi oldu. Cihatta şahit bugün Müslümanlar hakkında Amir el-Mu'minin Ömer ibn-i Hattab soradı. Kimlere de şahit bugün adamlar? Falancı, falancı, falancılar. Yine siz tanımagen, bilmeyen kişiler de cevap verildi. Şunda Amir el-Mu'minin közleri yaşlanıp durup lekin Allah onlarını tanıydı dedi. Makul mu brother? Sizi kıyan yaşlıgızı Allah biladı. Eğer adamlardan kayıtmasa hapa bu miyim? Çünkü insanların tabiatı da bana şu nankörlüğü, naşkörlüğü var. Bir salih adamın üyüge ikele közü kör bugün tılam çıkılıp hacet soradı. En kımmet tağımda çıkıp hali kördü kolu gibi verdi. En kımmet avukat. Kattığından verseyen bulu uğradı. Şunda bu salih kişinin ahli ha bu kör adam onge neme bergenizi bilmedi yu de yani de. Lekin Allah biladi yu dedi. Madem ki kıyan yaşlılarınızı Allah bilişike imanınız kamileken bas adamlardan mükafatını kütmeyin. Bu adamge kalem hediye kısın. Ken şu ahmak adam seni şu kalem bilen üstünden yumala hat yazsa hap olma. Sen bergen şu kalem bilen seni maskara kılı bir şer yazsa hacı yazsa hap olma. Oksap ketiyken adamge tayyanıp yürsün, koyup oyunu haydasın bir tayağı versin. Bir gün gelip şu tayağı bulan başını vurup yaradıyken olsa bundan hayran bulmayın. Çünkü innel insane li rabbihi lekanud ve innehu ala zalika leşehid. Çünkü insan Rabbisi'ye nankör, naşkür ve özü bunge güvah. Allah'ın şunca son sanaksız nimetlerini körüp durup hem Allah'ın nankörlüğü kıyaneden keyin. Sen kıyan yaşlılığını bilmese nemege hafa bulasan. Şu oranda bir soru tuğladı. Biz köprak nemeden hap oluşumuz gerek? Adamlarda nankör, naşkürlü giden mi? Ya ki adamlarda tabiatını bilmegenliğimizden mi? Kaysanızdan köprak hap oluşumuz gerek? Onlarda naşkürlü giden mi? Ya ki özümüzü bilimsizliğimizden mi? Özümüzü bilimsizliğimizden hap oluyelik. Çünkü bunu tuzatsa boladı da. Bana böyle olduk. Adamlardan kayıtçı kütülmeseken bu oldu. Ularını tabiatını özgürtüremiysen. Lekin sen özgürtüreni özgürtüremiysen. Ne makamagin birader? Adamlardan rahmetini, adamlardan minnettarlığını kütmegin. Çünkü nankörlük kefeneye oranı olgan insanlar Allah Teala'nın son sanatsız atak bugün nimetleri gel ki naşkürlük yaptı mı? Şimdi sen bilen men ulardan ne manı kütüşümüz gerek? Ular sen bilen menge kendi imamı oladı buluşluğu gerek.
Şunun için birader, yakşılığını kıl, Allah'dan acını küt, buradan şu. Güzellik öz ismi de gibi oladı. Maruf öz resmi de gibi oladı. Yakşılık özünün tamı de gibi oladı. Adamlarga yakşılık kılıçtan, onlarga ihsan kılıçtan, onlarga hursançılık ulaştığından birinci bulup kim fayda oladı, bilesin mi? Avalan bar bana şu yakşılıkını kıyan adamını özü. Ana şu ihsanını, saadetini adamlarga ulaşken kişinin özü birinci fayda topadı bundan. Adamlarga yakşılık kılıyken, onlarga hursançılık, saadet tarkatıyken insanlar, bu kıyan savabli emirlerinin meyvelerini avalan bar özlerinin nefslere de his kılışadı. Özlerinin hulkları da topuşadı. Zamirleri de bu nasanı görüşadı. Adamlarga yakşılık kılgında birader, kalbini yarışkanını, asuda bo'lganini, sakinatli bo'lganini, orom topganini ko'rasan. Eslang-da, qiylanib turgan odamga bir yordam qildingiz. Hali odam ketdi, pulingizni olib ketdi. Lekin xuddi pul olgandek mazza qilasiz. Siz katta yo'lga chiqa olmasdan kichkinaroq mashina turibdi, hech kim yo'l bermayapti katta yo'lda ketayotganlar. Shunday sekinladingiz-da, bunday farani yoqib qo'ydingiz. Hali odam shunday burildi-da, avariya ekani yoqdi. Bilasizmi? Uje xursand bo'lishni boshlaysiz. Avariga ni yaqib qo'ydi, yaxshilik qilganligingizdan quvonch hosil bo'ladi. Va mana shu quvonchni paydo bo'lgani Alloh sizdan rozi bo'lganligini bitta belgisi. Alloh rozi bo'ladigan ishni qildingiz, qalbingizga quvonch kirdi. Shuning uchun birodar, agar boshingizga biror-bir g'am tashvish kelib qoladigan bo'lsa, birovni topib yaxshilik qilib qo'ygin. Ihson qilgin. Go'zal ishni bajar, shunda qalbingda yengillikni topasan, rohatni. Mahrum odamga biror narsani ber, mazlumga yordamchi bo'l, ochga taom ber, kasalni ziyorat qil, mashaqqatga kirgan insonga ko'mak ko'rsak. Shunda sen saodat o'rab olganligini his qilasan. Mavzuimiz qanaqa bo'ldi? Boshqalarga yaxshilik qilgan inson avvalambor bu yaxshilikdan o'zi foyda oladi. Qalbi yorishadi. Odamlarga yaxshilik qilishlik xuddi mushukka o'xshaydi. Mushk ambarga o'xshaydi. Mushk ambarni ko'tarib ketayotgan odam ham foydalanadi undan. Sotib olgan ham foydalanadi. Uni sotayotgan ham foydalanadi. Mushk ambarda oldidan o'tib ketayotgan odam hidan-hidan foydalanadi. Mushk ambarni turgan bitgani yaxshilik. Yaxshilik qilishda ham xuddi shu narsani o'zi. U yaxshilikni qilgan ham, yaxshilikni olgan ham, yaxshilikka guvoh bo'lgan odam ham bu narsadan huzurni topadi. Odamzod yer yuzida yashab kelarkan, turli zamon va turli makonlarda yashagan. Ana shu zamonlarda, makonlarda yashagan, turli zamon va makonlarda yashagan, turli xalqlar shu narsani ta'kidlashgan. Bitta haqiqatda hammasi bir xil ta'kidlagan. Aql ham, naql ham, fitrat ham shunga dalolat qiladiki, Allohga iymon keltirish va odamlarga ihson qilish har qanday yaxshiliklarni jalb qiluvchi sabablardan. Buni ziddi esa har qanday yomonliklarni jalb qiluvchi sabablardan. U gapni gapirgan odamlar qaysi zamonda, qaysi makonda yashagan bo'lmasin, millati qanaqa bo'lmasin, urf-odati qanaqa bo'lmasin, bitta haqiqatda hammasi bir xil aytgan ekan. Allohga iymon keltirgandan keyin inson boshqalarga yaxshilik qilar ekan, unga faqatgina yaxshilik keladi. Endi Allohga iymon keltirmasa, xaloyiqqa zulm zo'ravonlik qiladigan bo'lsa, Bu insonda boshqa faqatgina yomonliklarni jalb qiladi. Bugungi darsimiz saxovat haqida desak ham bo'laveradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam saxiy inson bilan baxil insonni zarbul masal qilib dedilar. Saxiy va baxil ustiga jubba kiygan ikkita odamga o'xshaydi. Ikkita odam ustiga jubba kiygan, sovut kiygan. Saxiy pulini sarf qilgani sari jubbasi va temir sovuti kengayib, o'zi ichida yo'q bo'lib ketib qoladi. O'zi yo'q deb bo'lib qoladi ichida. Baxil esa zihnalik qilgani sari sovuti qisilib, joni chiqquday bo'ladi. Mana baxil inson, saxiy inson. Odamlarga yaxshilik ulashadigan inson, odamlarga shu yaxshilikni qilmaydigan odam. Ikkalasi sovut kiygan odam. Endi shu sovutni dunyo hayoti deb tasavvur qilinglar-da. Inson boshqalarga yaxshilik qilar ekan, haligi sovuti kengayib, ichida yo'q bo'lib ketyapti-yu. Xuddi shunga o'xshagandek, saxiy insonga dunyo keng bo'ladi.
dünya yorug' bo'ladi. Dünya sakinatli bo'ladi. Ammo baxil odam baxillik qilar ekan, sovuti qisib uni nafasini bo'qqandek, dunyosi uni qisib qo'yadi. Maqolda aytiladi. Baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Hiç kim özünü bakılda bilmiydi. Makul mu? O bana bir hafta öttü. Ramazan bunu yaptı bana. Ne bana ihsan kıldıyız? Ne bana tarikattıyız? Ne bana birdiyiz? Kimge hizmet kıldıyız? Kimge kursançılığı bakışlarız? Satken narsizge kursançılığı demeyin. O kursançılığı kıymadıyız. O pulga satı aldı o. Siz özünüzü sahi ya ki bakıl ekenliğinizi bilmek için siz karayın. Olayotganingizda qanday yengil his qilsangiz o'zingizni? Berayotganda ham shunday yengil his qilasizmi? Olish qanday yoqimli bo'lsa, berishingiz ham shunday yoqimlimi? Demak, siz saxiy ekansiz. Endi aksi bo'lsa-chi? Olayotganda juda ham yengilsiz, o'zingizni juda ham yaxshi his qilasiz. Berayotganda-chi? Tushunarlimi? Qo'lida davlat ko'proq bo'lgan akalar, Alloh sizlarga qanday ihson qilgan bo'lsa, haloyiq shunday ihson qilishinglar kerak. Va ahsin kama ahsanallohu ilayk. Alloh taolo Qur'onda aytadi. Alloh senga qanday ihson qilgan bo'lsa, sen ham shunday ihson qil. Dollar topgan bo'lsang, ihsonni ham dollarda qil. Birodar, olayotganda qanday his qilyapsiz o'zingizni? Endi berayotganda shunaqa his qiling-da. Buni samarasini ko'rasiz. Baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Yana baxil bo'lma, saxiy bo'l, o'smog'inga to'g'ri yo'l degan maqolam bor ekan. Saxiy inson faqat o'sar ekan, baxil inson o'sa olmas ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha fi avnil abdi ma dama al-abdu fi avni akhihi." Saxiy hadis. Modomiki bir mu'min boshqa bir mu'minning yordamida turar ekan, Alloh bu bandaning yordamida turadi. Siz birodaringizni xursand qilaman deb, mushkulini yengil qilaman deb, muammosini hal qilishga yordam beraman deb yonida turing, sizni yoningizda Robbingiz turadi. Chunki birodarlar, aniq ravshan qoida bor. Mukofot amal jinsidan bo'ladi. Qaysisi yaxshilikni qilgan bo'lsangiz, sizga shu yaxshilik qaytadi. Nimani eksang, shuni o'rasan. Nimani eksang, shuni o'rasan. Darsimiz mavzusi nima edi? Birovlarga yaxshilik qilishlik qalbning yorishishidir. Ammo biz shunaqa zamonda yashayapmizki, bu sizning muammoingiz degan falsafa odamlar orasida yoyilib ketyapti. Sizga holatini aytdi, ya'ni sizga aytdi, chunki siz shuni hal qilib bera olasiz. Siz ozgina harakat qilsangiz, bir qadam bossangiz, mushkulasi hal bo'ladi. Kelib sizdan yordam so'rayapti. Mushkulaga kirgan odam yordam so'rayapti, siz hal qila olasiz. Bu sizning muammoingiz, ukaxon deysiz. Ha, endi Alloh taolodan kutavering. Sizga ham Alloh taolo bir muammoni beradi. Agar hal qilib bo'lganingizda, bor muammoingizni Alloh hal qilib qo'yadi. Aniq, ravshan qoida, mukofot amalning jinsidan bo'ladi. Nimani eksang, shuni o'rasan. Faqir insonga xursandchilik ulashdingmi? Robbingdan kutaver xursandchilikni. Mashaqqatga botib qolgan odamni mushkulasini yengil qildingmi? Robbing seni mushkulingni oson qilishini kutaver. Kambag'al odam 5000 so'mga boshi osmonga yetadi. Sen uchun 5000 so'm katta pul emas. Seni boshing nech pul bilan osmonga yetadi? O'shini beradi Alloh. Ma'qulmi? Birodarlar, biz o'sha musulmonlarga to'g'ri kelmaydigan g'arbni, sharqni dunyo qarashi falsafasidan ta'sirlanib qolyapmiz, xolasak, xolamasak. Chiqolmay turibdan mashinadan boy aytyapmiz-ku. U uni problemasida u. Men glavniy yo'ldaman. Men mashinada kelyapman, men glavniyman. Bunday qilib turibdi. O'tib ketaveradi mashinada. Nimaga? Kichkinaroq mashina ekanda. Agar katta mashina bo'lganda nima qiladi to'xtab? Ko'zingizga qo'lingizni qo'yib turib, engishib turib, o'tavering deb turib ishora qilasiz. O'shuning uchun biz ham hayotda
hayot degan mashinamiz ko'p probkaga kirib qolyapti-da. Hayot degan yo'lda o'ydim chuqurlarga ko'p tushyapti-da mingan mashinamiz. Nima uchun? Odamlarga yaxshilik qilishlik degan narsa bizning shiorimiz bo'lmay qolyapti. Nimani aytsang, shuni o'rasan. Fohisha ayol. Bir marta zino qilgan ayol emas. Fohisha ayol. Zino gunoh kabiralardan. Mana shu zinoni o'ziga kasb qilgan fohisha ayol chanqab turgan itga kavushida suv olib, tumshug'iga tutib ichirib sug'orib qo'yuvdi. Alloh taolo shu ayolni qilgan ishini mukofotladi. Shu itni muammosini hal qilib qo'yganiga Alloh taolo buning muammosini hal qildi, gunohini kechirib yubordi. Fohisha itga suv beryapti. It najosat. Fohisha ayol, fohisha ayol. Lekin o'rtada qilayotgan yaxshiligini Alloh taolo qanday mukofotlayapti birodarlar. Endi siz mu'min bo'lib turib, o'zingizga o'xshagan mu'minlarga yaxshilik qilsangiz, Robbingizdan qanday qaytmasin? Mana shu qilgan amali bu ayolni kengligi osmonlar yerdan keng bo'lgan jannatga kirishiga sabab bo'lmadimi? Birodarlar, qo'l boyligi qalb boyligiga dalolat qiladi. Qo'lning saxovati qalbning saxovatiga dalolat qiladi. Yo'q bo'lib bera olmayotgan bo'lsa bir gap, lekin bo'lib turib bera olmayotgan bo'lsa bu boshqa gap. Tushunarlimi? Bu safargi osh mendan deb qo'yganmisiz bir rahmatdan? Ya qo'l ko'tarmanglar, qiyansizlar albatta, yaxshi gumon qilamiz. Mendan bu safargisi. Mehmonimsizlar deganmisiz? Deb turib yomon xursand bo'lasiz. Buni qilgan odam biladi. Agar mana shu baxil insonlar, odamlarga yaxshilik qilmaydigan insonlar, qurumsoq insonlar, odamlarga bir narsani berishlikni, ehson qilishlikni aslida baxt ekanini bilishganida edi, bunaqa xayrli ishlarga shoshilishgan bo'lar edi. Birodarlar, ehson qilish, odamlarni xursand qilish, ularda qalbiga quvonch kirgizishlik baxt. Buni qilib ko'rgan odam biladi. Alloh azza va jalla aytadi: "Astagfirullah. In tuqridulloha qardon hasana yudoifu lakum va yaghfir lakum vallohu shakurun halim." Agar sizlar Allohga qarzi hasana bersangizlar, ya'ni kambag'al bechoralarga yaxshilik infoq ihson qilsanglar, u zot sizlarga bir necha barobar qilib qaytarur va sizlarni mag'firat qilur. Alloh o'ta shukr qilguvchi va halim bo'lgan zot. Bandalarga qilingan ihson yaxshilik Allohga berilgan qarzi hasana. Kim muhtojlarga, kambag'allarga yaxshilik qilib ihson qilsa, Allohga qarzi hasana bergan bo'ladi. Alloh bera olmay qoladigan zotmi? Alloh qarzini uza olmay qoladigan zotmi? Chunki savoblarni ato qiluvchi bo'lgan Alloh Ash-Shakur Al-Jamil bo'lgan zot. Alloh taolo go'zallikni yaxshi ko'radi. Al-Jamil bo'lgan zot. U Al-G'oni, Al-Hamid bo'lgan zot. Ana payg'ambarlarning tarixiga murojaat qilamiz. Bitta qilgan yaxshiligiga Alloh taolo qancha ziyoda qilib ne'matni shukrini ado qildi. Musa alayhissalom Misrda bir qibtiyni beqasdan bir urib o'ldirib qo'ydi. Keyin Misrdan qochib ketishlikka majbur bo'ldi. Madiyanga kelganida Madiyan xalqi o'zlarining chorvalarini sug'uradigan bir joyda o'tirdi. Daraxtning soyasiga borib, daraxtga suyanib soyasida o'tirdi. Shunda odamlar kelib qo'ylarini, chorvalarini, tuyalarini sug'orib ketyapti. Ikkita qiz 10 tami 20 tami qo'yini suvga kelsa to'sib, odamlarni chorvalariga aralashib ketmasligi uchun qaytarib turibdi. Ayol kishi bo'lganligidan, qiz bola bo'lganligidan erkaklarga aralashib xolamasdan turganini ko'rib, Musa alayhissalom turdi-da, qo'ylarni sug'orib qaytarib olib berdi. Bu qilgan yaxshiligi Alloh uchun edi. Mukofot qanaqa bo'ldi? Bu ikki qiz Shuayb alayhissalomning qizlari edi. Mana shu bitta qilib qo'ygan yaxshiligi Alloh taolo Shuayb alayhissalomga kuyov qildi Musa alayhissalomni. Va 10 yillik uy joy bilan Alloh taolo mukofotlab taqdirlab qo'ydi. Kimga kuyov bo'ldi? Payg'ambarga kuyov bo'ldi, uyli joyli bo'ldi. Tushunyapsizlarmi birodarlar?
Odamlarga yaxshilik qilish qoida. Bugun shu qoidani olib chiqib ketinglar. Odamlarga yaxshilik qilish g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Qaytaramiz. Odamlarga yaxshilik qilish g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Kunda bitta yaxshilik qilib qo'yish mumkin. Kunda bitta yaxshilik qilib qo'yish mumkin. O'sha bitta odam yo'l berib qo'ydingiz. Qo'shilib oldingiz yaxshilik. Bo'ladimi? Bo'ladi. To'xtab turdingiz chiqib qo'shilib ketguncha yoki shu o'zingiz bilasiz. O'zingiz bilasiz. Birodar, agar qo'rquv, xavotir, musibatlar hujumiga duch kelib qoladigan bo'lsang, yaxshilik, saxovat, mehr ko'rsatish bog'iga shoshil. Faqat o'qigan yaxshiliging Allohning roziligi uchun bo'lsin. Xaloyiqqa yaxshilik ulash, odamlarga ko'mak ko'rsat, insonlarning xizmatida bo'l. Agar shunday qilsang, qilgan yaxshiligining samarasidan avvalo o'zing foyda topasan. Avvalo qalbing saodat va osudalikni topadi. Keyin esa ana shu mushkulaning hal bo'lishini qarab tur. O'sha mushkulalarning hal bo'lishligini kuzatib tur. Yaxshilik ulash. Ali ibn Abi Talib, Fatima Zahroning kuyovi. Ali roziyallohu anhu Fatima Zahroning kuyovi. Fatima onamiz onoligiz keldi. Ali ibn Abi Talib faqir bo'lgan. Puli yo'q. Bitta onorni eplab oldida uyiga kelyotdi, yo'lda bir tilamchi so'radi. Alloh uchun. Alloh uchun berdi. Bitta onor, boshqa puli yo'q. Uyiga keldi, onor kutib o'tirgan Fatima Zahro onorda edi, onor yo'q. Bir tilamchi so'radi, berdim dedi. Shu gap tugamadi ham, Ali ibn Abi Talib teshigini biroq taqillatib qoldi. Chiqib qarasa bir odam qo'lida xalta. Ali roziyallohu anhuga uzatib turib, bu Allohdan Rasulullohga keldi, Rasulullohdan sizga jo'natildi dedi. Allohdan Muhammad alayhisalomga keldi, Muhammad alayhisalomdan Ali ibn Abi Talibga yuborildi. Shunday oldi, ochib qarasa onor. To'xtab turdi, sanadi. 9 ta ekan. Deymiz biz. Yo'q. Biz jon deymiz ikkitaga ham. Ali ibn Abi Talib to'xtadi dedi. Bu Allohdan payg'ambarga, payg'ambardan mengami? Ha. Sanovdi 9 ta. Unda yana bitta bo'lish kerak dedi. He bu men sizni sanamoqchi edim deb, shu bitta onorni olib qo'yganida chiqarib berdi. Qayoqdan bildingiz 10 taligini deganida, axir sen Alloh taoloning manja bil hasanati falahu ashru amsaliha oyatini eshitmaganmisan? Kim bitta yaxshilik qilsa, unga 10 barobar qilib qaytariladi. Eshitmaganmisan shu oyatni? Biz ishona olmaymiz, bizi iymonimiz zaif. O'shuning uchun berib yuboramiz. Biz o'zi 10 so'm turganda 2 so'mni bersa katta ish. Hali o'zimiz muhtoj bo'lib turganda berishni qo'yinglar. Sultonlardan biriga bir orif kishi dedi. Allohning ehsoniga ega bo'lgan banda xaloyiqqa boshqalardan ko'ra ko'proq ehson qilishi lozim. Ko'proq oldingmi boshqalardan ko'ra Allohning ehsonini? Sen ko'proq ehson qilgin. Zimmangdagi haqlarni ado qilish bilan o'zingdagi ne'matlarni davomiy turishini ta'minlab olgin. Ustingdagi haqlarni ado qilganda ne'mating doim turishligini kafolatlab olgin. Ey, qo'lida davlati bor odamlar, sizlarning qo'lingizdagi ne'mat, davlat boshqalarga berilmadimi? Endi boshqalarning mana shu ne'matda haqqi bor. Va fi amvalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Ularning deydi Alloh taolo o'zini solih mu'min bandalarini maqtab. U bandalarimning mollarida mahrum va so'rovchilarning haqqi bor deydi. Berasiz, infoq qilasiz, yaxshilik qilasiz, turadi pulingiz, ko'payib. O'shuning uchun eskitdan ota-bobosi boy bo'lib kelgan odamlar nimaga eskitdan ota-bobosi boy bo'lib kelgan uni? Chunki zakotini bergan, sadaqasini bergan, xaloyiqqa yaxshilikni qilgan, o'shuning uchun u necha pakalini boy. Endi bir ba'zi boylarni ko'rasiz, loppati yondi, loppati o'chdi. Nimaga? O'sha moli dunyosini boshqalarga infoq qilishlik bilan kafolatlab qolmadi. Yangi boylar eshitib qo'ylar shu narsani. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Ey mu'minlar, na oldi sotdi,
ne aşina ayni gerçilik ve ne aklav bulmadigen kün kelişiden ilgari hayatta dünyada sizlerge rızk kılıp bergen nasalarımızdan infak ihsan kılıklar. Vel mutasaddiqine vel mutasaddiqat a'addallahu lehum mağfiratan ve ajran azima. Allah Ta'ala mu'minlerini muhtab etadi. Hayru sadaka kılıcı erkekler ve hayru sadaka kılıcı ayollar ular için Allah mağfirat ve uluğ mükafat cennet tayyilab koygandır. Fakat bu kıyan yaşlıgımız halis Allah'ın razılığı için buluş gerek. Eğer halis kısız şundan mükafat. Şunca kısımın kemi yap diyor. Lomla. Değil mi? Halis bu mu yaptık yanda? Biz havadan alıp yapırmayap biz de. وَمَنْ يُوْقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰيكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Kim ki öz nafsinin bakırlığından saklarını alsa, bas ana uşalar nacat topuşudurlar. Bana Bakara'nın başıdaki el adı ayetler. وَمِمَّا رَزَقُنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Kim? O şunda insanlar ki, biz rızk kılıp verirken nasıldan infak kıladı. اُولَٰئِكَ عَلَى هُدَمِ رَبِّهِمْ Ana uşalar, parvardigarları tarafından bulgen hidayetteki insanlar. Ve ulayke humul muflihun. Ve öşeler necat tapuçular. Allah-u Teala hadis kudusu da itadı. Ya İbni Adam, anfiq, unfiq aleyk. Ey adam balası, infak kıl, infak kıl, menem senge infak kılaman. Siz birasız, keyin Allah biradı. Siz Allah için birasız, keyin Allah sizge biradı. Xulosa, odamlarga yaxshilik qilish, g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Odamlarga qilingan yaxshilikdan birinchi bo'lib kim foyda oladi? Shu yaxshilikni. Birodarlar, shu yerda aytilgan har bitta mavzu sizni saodat degan narsaga yetishlikka qo'yilgan bitta qadam. Shu darslarni eshitib, ertasi kuni tatbiq qilishlikni boshlab, agar hayotingizga kirgizib olsangiz, özü üçtesini kayın kıpoysiz şu sebeplerine. Ucu hayatı zor bu kıyanı sezasız. Sıkılışlar, korkular, havatırlar, asablar ne oladı? Onunla geçişadı. Hadi us paketini içi olmuyorsunuz. Hadi psikologa var olmuyorsunuz. Bana buradalar, hammamızga malum, adamlarda orası da herhal mişmişler, tarkıydı. Mezhebi mezhebler, asası bu megan oldu koştu sözler. Hayodan keladi ular. Bir o'ylab ko'rganmisizlar? Kim tarqatadi ularni? Kimlar shunga o'xshagan ishlar bilan band bo'ladi? O'ylab ko'rganmisizlar? Odatda bunaqa mishmishlarni, asossiz bemaza vahimalarni tarqatayotganlar bekorchilar bo'ladi. Bekorchilarning hunari g'iybat. Shunaqa maqol bor ekan. Bekorchining mehnati g'iybat, ya'ni qiladigan ishi g'iybat. Surishtirib ko'rsangiz, siz bu mişmişti falancıdan eşittiniz. O falancıdan eşitti. O falancıdan eşitti. Sorab takala borsanız şu gapta birinci bulup gapirgan adam öşe siz bilan biz aytayotgan bekarçı adam buladı. Şunun için makalda aytiladi bekarçının hunarı gıybet. Makalda aytiladi bekarçıdan el bezar sözüden köngül azar. Estağfirullah radu bi an yakunu ma'al khavalif. Ular orkada koyanlar. Ana şu orkada koyanlar bundan razı bulganlar. Allah onların dillerini muhurlap koydu. Bas endi onlar anglamaydı. Zihin üçün, akıl üçün en hatarlı bulganlarsa kişinin işsiz kalışı. Kişinin bekarçı bu kalışı. Bu adamın halatı katta tezlikte ketekken maşinanı şoför uhlap koygan. Çünkü o şeydi. Maşinanı mı buladı? Şoför uxlab qolgan, mashina unga moyil bo'lyapti, chopga moyil bo'lyapti, lekin borib bir joyga kirib ketishi aniq. Bekarchi odam uxlab qolgan shoförga o'xshaydi. Shuning uchun birodar, bekarchi bo'lib qolishidan ehtiyot bo'lgan. Pulingni olamasang ham ishlaver. Haqqingni bermayotgan bo'lsang bekar qolma ishlaver, chunki bermayotgan bo'lsa qiyomatga o'tdi. Bermayotgan bo'lsa eng kamida o'zingni bekarchilikdan saqlading. Ana shu qadimgi filosoflardan buzurgu mehr aytadı ki, agar biron ish bilan bandlik, shijoat makoni bo'lsa, u holda bekorchilik fasodlar makonidir. Bir narsa bilan band bo'lib mashg'ul bo'lishlik shijoat paydo qiladigan o'rin bo'lsa, endi bekorchilik fasodni paydo qiladigan o'rin bo'ladi.
Hakimler aytishadi, bekorchilikdan saqlaning. Zero bekorchilik aqlni buzadi, zaif insonni yiqitadi. Undan tashqari bekorchilik birodarlar hamma yomonliklarning sababi. Qayerda bekorchilik bo'lmasa, shu yerda yomonlik ham bo'lmaydi. Qaytarib aytaman. Qayerda bekorchilik bo'lmasa, shu yerda yomonlik ham bo'lmaydi. Masalan, bir odamning farzandi aynib qoldi. Fe'l-atvori, yurish-turishi nima sababdan shunaqa bo'ldi, bilasizmi? Farzandingiz qachon noto'g'ri yo'llarga kirib qoladi? Bekorchi bo'lganida. Shuning uchun esi bor ota farzandlarini bekor qo'ymaydi. Yo bir maktabda o'qiyotgan bo'ladi, yo universitetda, yo madrasada o'qiyotgan bo'ladi, yo bir hunarga berib qo'yadi. Yana shuni bilishimiz kerakki, birodarlar, bekorchilik shaytonning ekinzori hisoblanadi. Bekorchilik shaytonning ekinzori. Shayton u ekinzorda shayton yangi-yangi gunohlarni yetishtiradi. Endi bor gunohlarni esa rivojlantiradi. Shuning uchun birodar, bekorchi bo'lib qoldingmi? Tamom. Sen g'am qayg'uga, xavotirga, qo'rquvga, vahimaga tayyor turaver. Chunki bekorchilik seni g'am tashvishga, qo'rqinchli kelajak sari boshlaydi. Bekorchi aqllar iblisning ustaxonasi. Bekorchi aqllar iblisning ustaxonasi. Shu so'zni bir ma'nosini chaqib ko'ringlar-da. Bari maza bemaza ishlar bekorchilardan chiqadi. Chunki bekor qoladigan bo'lsang, bu bekorchiliging senga o'tmishni va hozirni va kelajakni daftarni ochib qo'yadi-da, seni behalovat qiladi. O'sha paytda unday qilsam bunday bo'lardi, bunday qilsam bunday bo'lardi, seni gapimga kirmasligim kerak edi, endi nima bo'ladi va hokazo. Shuning uchun bekorchilikdan qutul, birodar. O'zingga foydali bo'lgan ish bilan band qil o'zingni. Qalbing, jasading, borlig'ingni bo'sh qo'yma. Agar o'zingni band qilmasang shunday ish bilan, biz yuqorida aytib o'tgan kasallarga albatta dush bo'lasan. Chunki koinot bo'shlig'ini qabul qilmaydi. Koinot vakuumni ko'tara olmaydi. Bir joydan bir narsa ketsa, o'rniga boshqa narsa albatta keladi. Agar bir joyda xayriyat, salohiyat to'xtab, tugab qolsa, bo'sh qolsa, uni fasod egallaydi. Yana maqolda aytilgan ekan, baxt yalqovga begona. Baxt yalqovga begona. Yalqov odam baxtli bo'la olmaydi. Ahmoqning kulgusi ko'p, dangasani uyqusi ko'p. Ana shu g'arblik tabiblardan bittasi, mashhur tabiblardan bittasi inson nima uchun yashaydi deb nomlagan kitobida shunday deydi. Tabib aytayapti, tajribasi katta bo'lgan tabib. Shifokorlik tajribamga tayanib aytamanki, ikkilanish, shubhalanish va xavotir sababli qaltiroq kasalga duchor bo'lgan kishilar biron ish bilan band bo'lsin. Chunki ish vaqtida paydo bo'lgan g'ayrat, shijoat insonga o'ziga bo'lgan ishonchni keltirib chiqaradi. Qo'rquvdan, vahimadan, xavotirdan qaltiroq bo'lib qolar ekan, insonda shunga kasal bo'lar ekan. Endi bu kasaldan qutulish yo'li nima ekan? Fa iza qudiyatis solatu fantashiru fil ardi va bataghu min fadlillah. Endi qachoniki namoz ado qilinsa, juma namozi, yerda tarqalib Allohning fazli marhamatidan rizq ro'z istoringlar. Ya'ni juma namozini o'qigandan keyin harakat qilinglar, deyapti Alloh taolo. Fantashiru, tarqaylar deb aytayapti. Birodalar, bekorchilik bu inson o'zini o'zi qatl qilishligi. Bekorchilik bu suitsid, maxfiy o'lim. Uxlatuvchi dori bilan o'zini joniga qasd qilish. Bekorchilik narxoz, birodalar. Mana bilasizlar, Lev Tolstoy degan bir yozuvchi bo'lgan. Shu odam bir ajib so'zi bor ekan. Insonlarda har xil tushunchalar bor. Biri to'g'ri, biri noto'g'ri. Bu mutafakkir aytadiki, noto'g'ri tushunchalarning eng hayratlanarlisi qaysi? Insonning baxti hech narsa qilmaslikda degan tushuncha. Bir odamni qo'lida katta dunyosi bor, hech narsa qilmaydi. Faqat yeydi, ichadi, uxlaydi, maza qiladi. Shu odamni baxtli deyish bu eng katta xato. Bu noto'g'ri tushuncha deb aytayapti. Chunki birodarlar, hech narsa qilmayotgan odam, garchi u boy bo'lsa ham, to'rala tomoni qibla bo'lsa ham, uni baxtli deb bo'lmaydi.
Onu baxtli deb o'ylash noto'g'ri. Bunday hayot insonni zeriktiradi. Ana Elon Musk degan bor, bilasizlar, 300 milliarddan oshiq puli bor. O'sha odam oyog'ini osmondan qilib yotsa bo'laveradi, lekin ishlayapti u. Marsga chiqib, Marsda o'sha fath qilishiga harakatida, uchirayotgan raketalar chiqib, qaytib yerga tushishlikda harakatida nima bilandir shug'ullanyapti, mashg'ul. Birodar, bekarchilikdan o'zingni saqlagin. Ana shu Skandinaviya o'lkalari Yevropani o'zida ham eng boy mamlakatlar hisoblanadi. Ishlamaydigan odamlarga katta miqdorda pasobiya pullari beriladi. Turmush tarzi juda ham baland, ammo ayni ana shu Skandinaviya o'lkalarida suitsidni miqdori juda ham katta. O'zini o'zi qatl qilganlarning eng ko'pi ana shu Skandinaviya o'lkalarida. Nima uchun? Zerikkan bular. Demak, birodarlar, baxt bekarchilikda emas. Garchi u bekarchi odam boy bo'lsa ham. Inson tirik bo'lish kerak, inson harakatda bo'lishligi kerak. Bekarchilik shunday bir azobki, bu azobni Xitoy mahbuslarga beradigan jazoga o'xshatsak bo'ladi. Mahbus bog'lab qo'yiladi, o'tkizib tikka qilib, boshini ham bog'lab qo'yadi, qimillamay turadi. Hatto boshini qimillata olmaydi. Shunda boshidan suv tomizib qo'yadi. Chiq, bitta tomchi tushdi. Oradan bir muddat o'tdi, chiq, ikkinchisi tushdi. Bir minutda ikkita, bir minutda uchta tushadi, tushadi. Bitta tushdi, ikkita tushdi, 30 ta tushdi, 100 ta tushdi. Har tomchi tushgan sari boshni yorib yuborgidek azob mashaqqat bera boshlaydi. Keyingi tomchini tushishini kutib, shuni asnosida boyaga mahbus jinni bo'lib qoladi. Jinnilikka mubtalo bo'ladi. Tushunyapsizlarmi birodarlar? Bekarchilikdan o'zingizni saqlanglar. Biladi bekarchi, ha, men o'sha 500 so'mdan kuniga ishlaymanmi deydi. Ishlab tur, bekar o'tiray. Bekar o'tiribdi. Bekar undan ko'ra bekar o'tiradi-da. Ya, men ishlamayman. Yana ishtahosi baland, o'ziga samatsankasi baland. Ha, men o'sha ishni qilaman ekam. Ha, o'zingizga ayting, chiqsin. Turaveradi. O'zi asli shunaqa farzand, ota-enani mevasi. Hamma yoqda ota-ena o'zi qilib o'rgatib qo'ygan bo'ladi. Bola tambal bo'lib qolgan bo'ladi. To'g'rimi? G'arb mutafakkirlardan biri aytadi: "Agar baxtim chopganida yoki omadim yurishib ketganida deb o'tirib olib, vaqtni bekor o'tkazishlik baxtsizlikning naq o'zidir. Ishlarim yurishib ketsa, omadim chopib ketsa deb bekor o'tiribdimi? Shu odam naq baxtsiz odam bo'ladi." Hayolga berilib o'tirmasdan harakatga tushish. Shunda birodar qoning aylanib, qoning yaxshi aylanib, miyangga bir yaxshi fikrlar keladi. Yangi hayot aqlingdan ikkilanishni tezda ketkizadi. Ishla, davomiy bo'l. Bor bo'lgan dorilarning eng arzoni va eng afzali shu. Tushunarlimi? Bor bo'lgan va samarali bo'lgan eng arzon va eng afzal dori mehnat qilish. Estağfirullah. Billah. Ve kul i'malu fasayarallahu amalakum ve rasuluhu vel mu'minun. Allah Teala aytadi, ayting, amal qilinglar, ishlanglar, ya'ni turvomanglar. Bas Alloh uning payg'ambari va mu'minlar qilgan amallaringizni ko'rib turar. Birodar, ba'zida ishni ko'pligidan charchab malollanib ketasan. Bir yorug' kun ham bormikin, ish, hech ham bo'shamaysan. Birodar, ishini ko'pligi baxt. Ishni ko'pligi muammo emas, ishni yo'qligi muammo. Bekarchilik muammo, to'g'rimi? Yurting tinch, taning sog', mehnatingga pulni berib turishdimi, ishlab mazza qilmaysanmi? Ey o'g'il bola, peshanang tellab, yengini shimarab, bir ketmon chop yeysanmi chiqib turib? Yo, bekar o'tiraveradi. Birodarlar, Ibn Sino bu ulug' tabib nima degan? Bekorchilik nafaqat jaholatni keltirib chiqaradi. Ayni paytda u kasalliklarni paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Bekorchi odami kasal bo'lishi ham ko'p bo'ladi. Rohat, huzur, halovat bekorchilik g'aflatdir. Bekorchilik mohir o'g'ridir. Aqling esa o'sha vahimali urushning o'rtasida qolgan o'lja nishondir. Agar birodar bekor qolgan bo'lsang, shart o'rningdan turda namoz o'qi.
tasbih ayt, istig'for ayt, takbir ayt, zikr bilan mashg'ul bo'l, kitob o'qi, yoz, uyingni, xonangni tartibga keltir, kimgadir foydang tegsin, bekorchilikni o'ldir. Qaraginda, uyingda sen qilishing kerak bo'lgan ish to'lib yotibdi. İkkita mardikor olib kelsam, 1000 so'mdan bersam, agar uni chopib, tekis ayat olib beradi. Bizni tanish manzaramı? Özü min yok özü. Özü hemir yok. Karaginde, üyünde sen kılışın kere bu genç tolu yatıptı. O tam da içine çıkın da, tartıp yekiltiriş gerek. Padvalinge çıkın da, uyuyayım şu tartıp yere buladı. Kaysa asibab kada durup da bilmiysen, köşeğindeki arık, eşiğin tadı arık, toza mı? Darahların, sen özünü hokla gendesi alı suratta mı? Buradalar, Müslüman adam bekarçı buluşu mümkünmez. Oturmuşsun mu dede, siz gelin mi hadisiz? Yo, o mehnat kılıp örgengen, mehnat bilen özünü tırıh sıkıladı, mehnat bilen özünü baklıyı sıkıladı. O çünkü ketuvanda ovalıp seken, darahladı tayin çapıyken, agora tutorluyken, darahladı pütüyken. Doğru mu? Onlar mehnat kılıp özünü saldatıyı sıkıladı. Pensege çıkandayken oturup gördü. Bir yıl yarın oturuldu, bomadı. Üçüncü mehnet kıladı karılar. Düşündüler mi endi köler? Kamil, mükemmel insanlı hayat olu da üçte düşman kütüp duradı. Bekarçılık, boylik, maşhurlik. Bekarçılık, boylik, maşhurlik. Kamil insanı yolu da şunası duradı. Ular karakçıya okşap, onge hücum kılıp, onge hayatıdaki en yakşı nesan apı iş tohluydu. Nemen edese, mehnet sivarligine. İttemem tura size. Dökenge barıp. İşim var, dökenim var, aladığım oyligim var. Mazakı mı? Yok, ne tura da. Açayım, açmayayım. Hava yakarıydı. Bana şu ilkesine şeytan oturuyor adam. Brother, sen ertelep üyünden çıkanıyım da Bismillah'dır. İbadet bile maşhur bol yapsan hazır. Çünkü şu mehnet tıkılışın, şu trişini tıkılışın, şu pulda alıp topşitik için işleştikin ibadet boladı. Hayat arzimaganligi sababli juda ham qisqa. Chunki mana shu qisqagina hayotingni birodar bekorchilikda o'tkazib yuborma. Voy yoshlar, yo ilm olinglar, yo hunar olinglar. Yoshlikni bekorlik bilan o'tkazmanglar. Yoshlik ham qisqa, yoshlikni bekorchilik bilan o'tkazmanglar. Agar yoshlikni huzur halovat bilan, bekorchilik bilan, o'yin kulib bilan rohat bilan o'tkazsanglar, qariganinglarda mehnat mashaqqatga qolasizlar. Astagfirullah billah. Kam labithtum fil ardi adada sinin. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'alil adin. Alloh taolo qiyomat kunida so'raydi kofirlardan. Yerda necha yil turdinglar? Kofirlar bir kun yo yarim kun. Sanab turgan farishtalaringdan so'ra. Alloh taolo aytadi. Qala illa bithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Alloh dedi. Agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar uzoq degan hayot juda ham qisqa edi. Birodar, biz sizlarga bir ishonchli nasihat qo'yamiz. Yunon hakimlari qo'rquv va xavotirga o'xshash psixologik kasalliklarga duchor bo'lgan kishini davolash uchun dalaga haydashib yuborardi, bog'larga haydashib yuborardi, majbur ishlatishardi. Va mana shu ishlashlik jarayonida tez orada shu kasal yana xotirjam va tinch bo'lib qolardi. Stress bo'lyapsizmi? Asabingiz tarang bo'lib ketdimi? Ketmonni ko'tarib chiqing tolaga. Chiqing o'sha bog'bonni oldiga borib, xizmat bo'lsa aytayman, men ishlayman deb. Shu zo'r lichenya. Xullas asabi tarang bo'lgan, nervini bo'lib qolgan birodarlar bormi? Endi sizlar o'zingizlardan so'ranglar-da, shunga o'xshagan mehnatim bormi? Shat chiqib mashinangizni o'zingiz yuving. Shat agarotingizni o'zingiz choping. Daraxtlaringizni o'zingiz qirqing. Tugadimi uyda ish? Chiqing tolaga. Abedgacha ishlab qaytib kelinglar. Uyqu ham zo'r bo'ladi, chi tolada ishlaganingizdan keyin. Bilasizmi? Tolada ishlaganlar biladi buni. O'sha qattiq non bilan sovuq suv shunaqa shirin o'tadi va abedda shunday tutkacha tutaga borib turib boshni qo'yasiz. Ana lechenya. Tushunarlimi? Asabi tarang bo'lgan odamlar shu tolaga chiqib ishlash kerak. Bu meni gapim emas bu. Undan tashqari
Okuşunu, örgenişini yaş görürken insanlar hiç kaçan bekarçı buluşmaydı. Kitap okuydu. İlim örgenedi. Çıkıp hüner örgenedi. Kalın da, demek yalkovlar bekarçı buluşarken de yalkovlar bekarçı buluşarken iş hareket pişağı bulan bekarçılığını buradalar soyup taşla. Mana şuna sana özü bilen sen 50% bakliyip olasan. Tabipler kefalat verişer düşünürse ya. Dalil, dehqonni qarang da. Bog'bonni qarang da. Quruvchini qarang da. Novoyni qarang da. Qo'shiq xirgoy qilib, kayfiyati choq, o'ylanishga, siqilishga vaqti yo'q yurishadi. Jismoniy mehnat bilan mashg'ul bo'lgan odamlar baxtiyor, saodatli, xotirjam bo'ladi. Qarang da, harakatlari, shijoatlari sababli tanasida quvvat bor, ruhida xotirjamlik bor. Chunki ularda bekorchi vaqt yo'q. Chunki ular nimalar bilandir ovora. Foydali narsa bilan band, rejasi bor, ishi bor. Sen bo'lsang birodar, ilon chaqib olgan odam, bek to'shagingda ko'z yoshingni artib, ming'illab o'tiribsan. Bekarchilikni mehnat degan boshqalarga ko'r-ko'rona taqlid qilishlikka intilma. Chunki laylakni yurishini o'xshataman deb, oloqonot o'zini yurishini yo'qotib qo'ygan. Ko'p odamlar o'zlarini boshqalarga o'xshataman deb, o'zligini unutib qo'yishadi. O'zini, nafsini unutadi. O'zini, ovozini o'zgartiradi. Tilini burab gapiradi. Harakatlarini kimgadir o'xshatishga harakat qiladi. Qobiliyatlarini, urf-odatlarini qo'yingki, o'zini unutib, birovni kopiyasi bo'lishga harakat qiladi. Bu narsa insonga faqatgina mashaqqatni, qiylanishlikni va rohatsizlikni olib keladi. Shuning uchun birodar, Alloh qanday iqtidor bergan bo'lsa, shu bilan yasha. O'zingni boringcha qabul qilgan. Chunki Odam alayhissalomdan beri kelayotgan inson zoti borki, biri ikkinchisiga o'xshash bo'lmagan va bundan keyin ham biri ikkinchisiga o'xshash bo'lmaydi. Modomiki ikkita odamni surati, shakli, rangi bir xilmas ekanmi? Nimaga endi ularni iqtidorlari, qobiliyatlari, talantlari bir xil bo'lish kerak? Sen birodar yagonasan. Yer yuzida surati, rangi, ovozi va iqtidori senga o'xshagan bironta odam yo'q va bo'lmaydi ham. Sen Ahmaddan albatta farq qilasan. Sodiqga ham o'xshamaysan. Va ular ham sen hech qachon o'xshamaydi. Shuning uchun birodar, o'zingni taqlid qiynog'iga, birovga o'xshash mashaqqatiga, shu musibatlar zindoniga tashlamagin. Alloh taol aytadi, astadi billah, qoda alima kullu unasin mashrobahum. Hamma odamlar o'z suvlarini bildilar. O'zi suv ichadigan joyini bildi, o'zligini tanidi. Boshqa oyatda وَلِكُلِّنْ وِجِهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ Her kimnin öz yüzlenedigen tarafı var, bas yakşı işlerge şaşırınız. Birader, öz yeni kıyneme. Yürüyüşünde burayı okşama, kadın basışında burayı okşama, tılını burayı yapırma, kendi yaratılırken bu seni şundayı bul. Avazın kendi bu seni şundayı yapır. Özgertirme. Yürüyüşünden öz yeni kıyneme olsun, bağırınca bul. Plastik operasyon kılıp, o'zini falonchi qo'shiqchiga yoki falonchi aktyorga o'xshatayotganlar bor. Bu o'zini o'zi qiynashdan boshqa narsa emas. Chunki seni birodar, o'zingni surating faqat senga ato qilingan. Eksklyuziv biz tilda aytganda. Bu surat senda bor. Biz taqdiringa rozi bo'lmoqchimiz. Biz taqdiringa rozi bo'ldiyotganda nimani nazarda tutyapmiz? Taqdirni yozuvi birodarlar ikki xil bo'ladi. Buni avvalgi darslarda ham aytdik, yana o'rni kelganda takrorlaymiz. Vasf bo'lib yozilgan taqdir bor, vasf bo'lib yozilgan taqdir bor, hukm bo'lib yozilgan taqdir bor. Hukm bo'lib yozilgan taqdir nima? U shunday narsalarki, sen unga hech qanday ta'sir o'tkaza olmaysan, uni o'zgartira olmaysan. Bunga rozi bo'lishing kerak. Masalan, erkak yoki ayol bo'lishing hukm bo'lib yozilgan. Qaysi zamonda yashashing hukm bo'lib yozilgan. Qaysi makonda yashashing bu hukm bo'lib yozilgan. Bu narsalarga rozi bo'lishing kerak, tamom. Shakl shamoyiling ham mana shunga kiradi. Boringizga rozi bo'ling. Alloh shu surat sizga berdimi? Rozi bo'ling. Rozi bo'lsangiz Alloh taolo barakot beradi. Endi vasf bo'lib yozilgan taqdir nima desa, sen birodar uni o'zgartira olasan. Unga ta'sir o'tkaza olasan. Masalan,
Mo'min yoki kofir bo'lishing o'zingning ixtiyoringda. Ha? Qorningni katta bo'lib ketishi yoki tekis turishi o'zingning ixtiyoringda. Savodli yoki savodsiz bo'lishing bu ham ixtiyoringda. Xullas, vasf bo'lib yozilgan taqdir u siz unga ta'sir o'tkaza olasiz. İhtiyarınız bilan mu'min bo'lasiz yoki ixtiyoringiz bilan kofir bo'lasiz. İhtiyarınız bilan ilim o'qib, ilim ahlidan bo'lasiz, ixtiyoringiz bilan savodsizlardan bo'lasiz. Shuning uchun biz birovga o'xshama, birovda qalbiga tushma deyotganimizda nimani nazarda tutyapmiz? Masalan, o'zingni fe'ling sababli, noto'g'ri yeyish ishing sababli qanday holatga kelib qolgan bo'lsang, shunday turaver demoqchi emasmiz. Masalan, biz aytayotgandek, haddan tashqari semirib ketding. O'tirib turgani xiylanyapsan, tahorat qilgani xiylanyapsan. Ha, endi bu Alloh shuni yozgan ekan, endi shunga rozi bo'lishim kerak ekan degan tushuncha to'g'ri emas. Yeyishingni to'g'rila, jismoniy harakat bilan shug'ullan, qorning o'rniga keladi. Mana shuningizga rozi bo'lma, ammo birinchi taqdirni hukm bo'lib yozilganiga rozi bo'l. Mana shu fizkultura bilan shug'ullanmay qo'yganligim uchun beling egilib, kuragi yumshayib qoladi. Endi Alloh shuna qilib qo'ygan ekan dema, buni o'zing qilib olding. Agar sen shug'ullanib turib, bu narsani yo'q bo'lishiga sabab mehnat qilganingda qomating tekis bo'ladi, qilishdek bo'ladi. Shunaliga nimaga rozi bo'lish kerak, nimaga norozi bo'lish kerak? Farqiga borib olaylik. Endi Xudo bergan figura ekanda, shunaga rozi, yo'q, bu noto'g'ri bu tushuncha. Chunki sen o'zing semirib olding. Endi ishimizda shunga arvoq odamlar ham bor. Yesi ham semirmaydi. U kiyim yarashmaydi unga. Ha, endi bu Allohning hukmi bu. Harakat qilyapti, to'g'ri ovqatlanyapti, shug'ullanyapti va hokazolar. Lekin bo'lmayaptimi? Bunisi endi hukm bo'lib yozilgan ekan. Fe'l-atvoring, axloqingni o'zgartirishi mumkin, ammo xilqating emas. Sariqmisan, sariqsan, qabul qil. Qoramisan, qorasan, qabul qil. Bundan uyalma. Seni qora deb, sariq deb ustingdan kulayotganlar rasmda ustidan kulishyaptimi, rassomda ustidan kulishyaptimi? Seni shu rang bilan ranglab qo'ygan, shu rangni senga bergan Parvardigorini san'atini ustidan kulishmayaptimi? Shuning uchun bo'yningni qisman shalpon quloq bo'lsang, soching qo'ng'iroq bo'lsa, soching etda to'kilib ketsa, bu Allohning bergan xilqati, rozi bo'laver. Uzunsan uzunsan, pakanasan pakanasan, buni o'zini holiga qo'y, chunki bu hukm bilan yozilgan. Boringcha o'zingni qabul qil. Endi xulqing, fe'li atvoringni yaxshi tomonga o'zgartir deb aytdik. Savol tug'iladi. Yaxshi tomon deganda nimani tushunasan? Bizga g'arbi sharqdan kelayotgan o'lchov tushunchalarini tushunasanmi? Agar ha, yaxshi taraf deganda mana shu g'arbni, sharqni tasavvurlari deyotgan bo'lsang, bu katta muammo. Agar sen chin musulmon bo'ladigan bo'lsang, yaxshi taraf deganda kitobi sunnatni tushunasan. Alloh va payg'ambarning so'zini tushunasan. Sahobalarni, tobiinlarni va salaf ulamolarni o'zingga andoza deb bilasan. Sen birodar, tashqi ko'rinishingni birovga o'xshatish bilan emas, o'zingni axloqingni, fe'l-atvoringni tuzatish bilan ovora bo'l. Fe'ling Muhammad sallallohu alayhi vasallam va uzotning sahobalarining fe'liga o'xshashiga harakat qil. Mana shularga taqlid qil. Albatta, nafsingni vahiy bilan tarbiya qil, birodar. Endi sen o'zgartira olmaydigan narsalar bu Allohning xohishidagi narsalar. Alloh seni shunday yaratdi, seni shunday deb bilamiz. Mana shu o'rinda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir hadisi juda ham o'rnida bo'ladi aytsak. Rasululloh aytganlar: "La yakun ahadukum immatan." Sizlar immo bo'lmanglar. Ya'ni taqlidchi, ko'r-ko'rona taqlid qiladigan bo'lmanglar. Ya'ni odamlar nima qilsa shuni qilaveradigan odam immo deyiladi. O'ziga yarashadimi, yo'qmi, farqi yo'q. Qilaveradi-da. Senga yarashmaydi uni qilig'i. Aytdi-ku, laylakni yurishi o'ziga yarashadi. Shumchig'ini qarang-da. Sakirab-sakirab yurishi o'ziga yarashadi. Endi ko'r-ko'rona taqlid qayerdan kelib chiqadi? Nima sababdan odamlar taqlid qiladi birovlarga? Birinchidan, inson dindan uzoq bo'lsa, ko'rkorona taqlidga beriladi. Ikkinchidan, bekarchi odam taqlidchi bo'ladi. Uchinchidan, bo'sh vaqti ko'p bo'lgan odam ham taqlidchi bo'ladi. Mashhurlarga bo'lgan, mashhur odamlarga bo'lgan muhabbat ham insonni taqlidchi qilib qo'yadi. O'sha prichoskasini palonchi aktyorga, yurishini palonchi futbolchiga o'xshatadi.
ibrat bo'ladigan odamlarni toppaganlar taqlidchi bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ibrat bo'ladigan odamlarni tanimaydi, shuning uchun to'g'ri kelgan odamga taqlid qiladi. Yana betarbiya odamlar taqlidchi bo'ladi. Dinni tushunmagan odamlar taqlidchi bo'ladi. Birodarlar, immo inson qanaqa bo'ladi? Bu o'zini fikri yo'q bo'lgan odam. Kimga bo'lsa ergashib ketaveradigan odam. Kim bilan bo'lsa, kim bo'lishdan qat'i nazar, men sizlar bilan birgaman deydigan odam. Taqlidchi kim bo'ladi? O'zini o'lchov tushunchasi yo'q, ochiq pozitsiyasi yo'q odam. Unga biroq jinni yaxshilik qilib qo'ysa, u bilan ham ketaveradi. Biroq unga zid bo'lgan odam yaxshilik qilsa, u bilan ham ketaveradi. Oshiq berib qo'ysa ketaveradi-da. Unga qilingan biror yaxshilik yoki unga qilingan biror yomonlik har tomonga burvaraveradi. Lekin musulmon odam bunaqa zaif shaxsiyatli inson bo'lmaydi. Beqaror bo'lmaydi, o'zgaruvchan bo'lmaydi, bemulohaza bo'lmaydi. Taqlidchi odam qanaqa odam bo'ladi? Taqlidchi odam dindorlarga shakilganda qoraka bo'lib gaplashib o'tiraveradi siz bilan. Endi gunoh ma'siyat qiladiganlarni majlisiga o'tirib qolsa, shularni bittasi bo'lib ketaveradi. So'kinib gapiradi, so'kinib gapiraveradi. Jargon, jargon. G'ibat, g'ibat, shikoyat, shikoyat. Ya'ni kimni holatiga, qaysi majlisga tushsa, shularni qalbiga tushib qolaveradi. Musulmon unaqa odam bo'lmaydi. Uni o'zini uslubi bor, qadriyatlari bor, o'zini ramkasi bor. Musulmon kishi muvozanatli bo'ladi. Palonchilarga taqlid qilmaydi. Odamlarni rozi qilaman deb to'g'ri ishga kirishib keta olmaydi. O'zini shabloni bor, o'zini andozasi bor. Hamma so'kinib gapirayotgan bo'lsa ham bu majlisda indamay o'tiradi yoki turib chiqib ketadi. Biror narsani qilsa yoki biror narsani tark qiladigan bo'lsa, maqsadi Allohning roziligi bo'ladi. Odamlar nima qilayotgan bo'lsa qilaversin. Moli davlati ko'p odam to'yini shu to'kin sochinlik bilan, ehtimol isrof bilan qilsa, uni puli bor. Endi kambag'alga balo bo'lmasin unga taqlid qilibdi. To'g'rimi? O'zi puli yo'q. Nari-beri to'yni qilyapti. Lekin odamlar qilyapti-da, biz ham qilishimiz kerak deb turib, isrofga pul sarflaydi. Bunga kim qo'ydi? Demak, shu odam taqlidchi. Ko'r-ko'rona taqlid qilyapti. Odamlar qana qilyapti o'zi? Hadisda aytilgan taqlid, birodarlar, la yakunu ahadukum imma. Sizlar taqlidchi imma bo'lmaysizlar. Bu yerda ko'r-ko'rona taqlid aytilmayapti. Bu yerdagi taqlid faqatgina ibodat, aqida masalasida emas. Birodarlar, axloq masalasida ham taqlid bor. Yurish-turishda, kiyinishimizda, bir-birimiz bilan qilayotgan muomalada nima bor? Taqlid bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La tattabi'unna sunana man qablakum shibron bi shibrin va ziro'an bi ziro'in." Sizlar o'zlaringizdan avval o'tgan ummatlarning yo'llariga qarichma qarich, ziroma ziro ergashib ketasizlar. Hatta law salaku juhra dobbin la salaktumu. Agar ana shu narigi toifalar bir kalta kesedi teshigiga kirib ketsa, sizlar ham orqasidan kirib borasizlar. Hozir shunaqa bo'lmayapti birodarlar. Qanaqa ishlar bor musulmonga to'g'ri kelmaydigan, mana shu g'ayri dinlardan bizga o'tib qoldi. Aytinglarchi. Futbol komandasi yutsa, bayroqlarni ko'tarib, ko'chalarda shovqin-suron qilib, ko'chalarni to'ldirib, mashinada signal chalib yurish. Bormi? Bor. Kiyinishda, ruku qilsak, sajda qilsak, belimiz oxirigacha ochilib qolyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Sajda qilsak, yirtilib ketyapti shimlarimiz torligidan, chunki ular kiyyapti-da tor. Shuning uchun biz, birodarlar, biz musulmonmiz. Biz ibodatimizga, namozimizga xalaqt qilmaydigan kiyim kiyamiz. Kiysa kiyib o'lmaydi hammasi. Bugunchi mana shu dars tugagandan keyin, ha, demak, men taqlidga berilsam, kimlargadir o'xshashga harakat qilib yashasam, o'zimni doimiy mashaqqatga tiqib qo'yaman ekan. O'zimni hayotimni kir qilib olaman ekan. O'zimni hayotimni fasodga uchrataman ekan degan tasavvur bilan chiqib ketinglar. Bugun yarim soat eshitgan ma'ruzalar foyda qilgan bo'ladi. Kunda bittadan tasavvurni o'zgartiraylik, bittadan. Ko'r-ko'rona taqlidning zararlari. Taqlid, ko'r-ko'rona taqlid Allohni yo'lidan chiqarib yuboradi. Ko'r-ko'rona taqlid aqli va dinida insonning zaif inson ekanligi, shaxsiyati zaif ekanligi ma'lum bo'lib qoladi. Xor bo'lib yashaydi. Taqlidchini Allohga ham qadri bo'lmaydi, odamlarga ham qadri bo'lmaydi. Taqlidchi xor bo'lib yashaydi.
Allohga ham qadri yo'q, odamlarga ham qadri yo'q. Ko'r-ko'rona taqlid qilishlik haqiqatlarni idrok qilishdan to'sib qo'yadi. Ko'r-ko'rona taqlid jamiyatda tuban odamlarni ko'payishiga sabab bo'ladi. Narq pas odamlar ko'payib ketadi. Taqlidchi zalolat qudug'iga tushib ketadi. Taqlidchi ko'r-ko'rona taqlid qilgan odam o'zi bir jamiyatda yashab turib, boshqa jamiyatni quli bo'lib yashaydi. O'zi musulmonlar orasida yashaydi, ammo ana shu kofirlarning ishlariga, urflariga taqlid qildimi? Musulmonlarning ishida yashab turib, ana shu kofir yurtdagi odamlarning quli bo'lib yashaydi. Ko'r-ko'rona taqlid qiladigan odam fikriy tanazzulga duchor bo'ladi. Bunday odam chiqqan har bitta yangi narsani orqasida quvib yugurib yuradi. Har qanaqa bir g'arib narsaga o'ch bo'ladi. Hamda boshqalarning ra'yiga o'ylamasdan etmasdan ergashib ketaveradi. Natija qanday bo'ladi? Natijada o'zligini, islomiy haviyasini yo'qotadi, shaxsiyati zaif bo'ladi, yetalatma bo'ladi, tavozusiz insonga aylanadi. Dinimiz bu narsalardan qaytargan. Aqlli, xushli musulmon kishi qilmoqchi bo'lgan ishini, mohiyatini, oqibatini fikrlab ish qiladi. Abdulloh ibn Mas'ud, mana ulug' sahobalardan. U sahoba aytadi: "Yo olim bo'linglar, yo muta'allim bo'linglar, immo bo'linglar." Yo olim bo'l, dinini biladigan, yo shu olimdan dinini o'rganadigan muta'allim, talaba bo'l. Bilasan-da shunda kimga ergashib, kimga ergashmaslik kerakligini. Immo bo'lmanglar dedi. So'rashdi. Immo kim? Ibn Mas'ud javob berdi. U shunaqa odamki, men odamlar bilan birgaman deydi. Agar ular to'g'ri bo'lsa, to'g'riman, agar adashsa, adashaman deydi. Men qavmim bilan billaman deydi. Qavmi isrof qilayotgan bo'lsa ham, gunoh qilayotgan bo'lsa ham qavmi bilan. Demak, o'zini fikri yo'q. Yana bu ulug' sahoba aytdi: "Immo shamol qayoqqa essa, o'sha yoqqa ketaveradigan kishi. Bas sizlar, agar odamlarning hammasi kofir bo'lib ketsa ham, iymonda turinglar, immo bo'lmanglar." Shuning uchun birodarlar, tushunaylik shu narsani. Odamlar o'zlarining tabiatlarida, shakllarida xuddi daraxtlarga o'xshaydi. Daraxt qaramaysizmi? Biri uzun, biri pastroq. Birini soyasi keng, birini soyasi tor. Bitta daraxtda mevasi bor, bittasiniki yo'q. Bittasini mevasi shirin, bittasiniki nordon, bittasiniki taxir. Birodar, agar sen olma bo'lsang, behi bo'lishga urinma. Seni qadring olmaligingda. Seni olma deb yaxshi ko'ramiz. Agar yong'oq bo'lsang, uzun bo'lishga harakat qilma. Chunki seni narqing, qadring seni yong'oqligingda. Birodarlar, ranglarimiz, tillarimiz, iqtidorlarimiz turli bo'lishi ham o'zi Alloh taoloning mo'jizasi. Seni birodar hech kimga o'xshamasligingni o'zi mo'jiza emasmi? Sen o'zi mo'jizasan, Allohning mo'jizasisan. Bu mo'jizani inkor qilma, taqlidchi bo'lma. Har bitta inson dunyoga kelar ekan, shakli shamoili turli bo'lganidek, iqtidor qobiliyati ham turli bo'ladi. Qaramaysizmi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini? Bular ham shakllari har xil bo'lgan, iqtidorlari har xil bo'lgan. Ular biri ikkinchisiga o'xshashga harakat qilmagan, o'zini boricha qabul qilgan va mana shu bor iqtidori bilan diniga xizmat qilgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu sahobalarini toqatiga qarab, talantiga, qobiliyatiga qarab turib ish tayinlaganlar. Ali ibn Abi Talibni qozilikka tayinladilar. Muoz ibn Jabal roziyallohu anhuni ilm yo'liga buyurdilar. Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhuni Qur'on ilmiga buyurdilar. Zayd ibn Sobitni faroiz ilmiga buyurdilar. Xolid ibn Validni jang maydoniga yubordilar. Hasan ibn Sobit roziyallohu anhuni she'r ilmiga yubordilar. Qays ibn Sobit esa notiqlik ilmini o'rganishlikka buyurildi. Shuning uchun o'zingiz nimaga yarashingizni, nima qobiliyatingiz borligini bilingda, shu bilan diningizga xizmat qilavering. Hamma olim bo'la olmaydi. Hamma qori bo'la olmaydi. Hamma voiz bo'la olmaydi. Endi nima qobiliyating bor senda? Shu qobiliyatingga rozi bo'ldi, diningga xizmat qilib qol. Boshqalarni fe'l-atvoriga, xulqiga ko'r-ko'rona taqlid qilish, o'zgalarning yaxshi yomon sifatlarini o'zingniki qilib olish, bu o'zingni yo'qotib qo'yish bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu jismonan nimjonroq bo'lgan. Tabiati juda ham muloyim bo'lgan, ko'ngilchay bo'lgan. Ammo shunaqa bo'lsa ham ummat uchun qanaqa xizmat qilib qo'ydi?
özünü boğaraça kabul kıp durup. Şimdi Ömer ibn Hattab tıkarayım. Ülken gövdeli, cüssası yoğun boyan adam. Tabiatı hem kattık boyan. Bu kişiyem bana şu fiili atıvarı bilen, şu şekil şemayeli bilen dinini katta katta galabalarına hizmet koydu mu? Bu uluğ insanlarını hayatı yakar ediyen bu ses, ular özlerini başkalarına okşatışa hareket kılışmadı. Başkalarına okşatışa hareket kılmadı, özünü iktidardan kep çıkıp durup dinine hizmet kıldı. Çünkü burada Allah senge atakıgen nimetlerine razı olup, şükür kıl. Eğer bilsen, bana şu seni suratin fakat sende var. Şükür kıl, razı bol, şu nimetler senin üstünde ziyade boladı. La yükellifullahu nafsan illa vus'aha. Allah hiçbir canga taqatı kötere almaydıken nesana taklif kılmaz. Başkalarını tabii hisletlerine kör kör ona taklit kılabilirsen, özüne şahsi hisletin ve kabiliyetin yok olup getirdi. İradin sınadı, fahim farasatın ketadı, akıl zakavatın yok oladı. Hulasa, taklitçi olma birader. Buranı köylegini özünge maslama. Özlüğünü yok atma. Çünkü bu narsa daimi azab. Bu mavzu, insaniyet yaralgenden beri insan zatını kızıltırıp geledi. Takdirde nime bol işliği. İrtegi onu nime kütüyekkeni gene bilişte haklaş. Allah Azze ve Celle özünü huzurda kaldırıp koydu beşte ilme. اِنَّ اللّٰهَ اِنْدَهُ الْمُسَّعَ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثِ وَيَرْحَمُ مَا يَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ اَرْضٍ تَمُوتُ Mana şu beşte ilimni Allah Teala özünü huzurda kaldırdı. Ne bir mukarrab parıştaki hem, ne bir uluğ anbiyaya hem buna seni bildirmedi. Kazayı kadar. Eğer o şüphayette bana kıyanımda, hazır bana bu masada. O şüphayette bana kıyanımda, onda bu masada. Kaza ve kadar. Estağfirullah. Ma asaba min musibetin fil ardi ve la fi anfusikum, illa fi kitabin min kabli en nebra'aha, inne zâlike alallahi yasir. Allah Azze ve Celle, Kur'an'da merhamet kıladı. Na yerge, vana özleringizge, biron musibet yetmez. Meğer yetse, biz onu payda kılışımızdan ilgari kitapta bulur. Bu, Allah'ki asandır. Üstüylerge ne mi musibet kegen bosa, yerge kanaka musibet kegen bosa, şu musibet kemesten avval takdirge yazıp koyulgen. Sılar bunu hiç nasıl kılamaysalar. Hüküm aytıldı, takdir bitildi, kalam kötarıldı, sahifa kurudu, tamam, iş bitti. Biz üstümüzde buradalar Allah takdirge yazgandan aşçası yem kemiydi, kemi yem kemiydi. Bana şu imanız kamul buradigen bosa, bana şu etikad kalbizde mustahkem burnaşken bosa, dolar neç bul buluşu zıkızıktır mıydı? İndir mi bular ki? Kuske kara. Ha ne mi bulardı? Allah da etkeni buladı. 70 sondan benzin koyuyoruz biz. 70 sondan benzin koyuyoruz biz, buradalar. Yani benzin kımmatla gansarı katta abiyonluya maşinalarda mini yapsalar. Ciblerde karaylar köpeğe genene. Allah seni şu maşinanın mini işini peşinden yazgen mi? O şu benzin yere şapul diyen bir adam. Makul musun? Kaza ve kadar. Kadar degeni bilgileş degeni, taksimleş degeni. Kaba degeni, ana şu belgilengenden sana amelge aşırış degeni. Allah Teala aytadı, estağfirullah. İnna kulle şeyin halakunahu bi kadar. Albatta biz her bitten arsanı takdir bilen, ölçü bilen anıq yazıp koyganmız. Kança nefes alasan, kança avukat isen, kança su içesen, hemen ise hal kılıngan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana ana şu takdiri azal bitilişliği hakkında etken hadisi de şunu dediler. Allah avval kalemini yarattı. Ve onge yaz dedi. Kalem nemeni yaz hemen dedi. Allah da Allah kalemge dedi. Ta kıyamet kayyum bulgunuça boladigen hemen asalarının miktarlarını yazgın. Fecer al kalemu fitilke sa'a. Ana şu saatte kalem yazıştı başladı. Kalem yazı bolup işini bitirgeneden keyin 50 min yıl ötüp Osmanlılar ve yeri yarandı. Takdir bitilgen payıttı hala Osman'am yokudu, yerem yokudu, bizem yokuduk. Seni birader başın geçişken narsa adaşı başkaya hak etmiydi.
Seni kolinge kegenlerse adaşı yine başka hak etmiydi. Yani sen için yazıp koyulgenlerse albatta senge keladı, senge yazılmagenlerse albatta senge kemiydi. Eğer bana şunu da işanç etkot, kalbinde mustahkem ornaşsa, tüp tübinge bana şu üçüncü ornaşadıken bosa, hayatın zor bu kaladı. Musibetler senin için Allah'ın hediyesi bu kaladı. Çünkü günahların kefaret bulundu o musibet bilen. Mehnetler rahat gelenip kaladı. Hadiseler ise mükafat gelenedi. İnsan dünyada yaşarken üstüge yakşı gün keladı, yaman gün keladı. Bu Allah'ın takdiri. Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Albatta sizlarni sinaymiz deyapti Alloh taolo. Xavf va xatar bilan, qo'rquv bilan, ochlik bilan, molilarga, joningizlarga bir talofat yetkazishlik bilan, meva-chevalarni kamaytirishlik bilan imtihon qilamiz. İmtihon uchun keladi shu narsa, yozilgan. Shunda alladina iza asobatu musibatun qalu İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. Biror musibat kelganda, yozilgan musibat keldi peshanasiga, yozilgan musibat tushdi ustiga. Shunda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta Allohning huzuriga qaytamiz deydigan sabrlarga xushxabar bering. Mana musibat sizga foydasi foyda bo'lib qoladi. Ustingizga kelgan musibat foydangizga aylanadi. Çünkü musibet kelganda Allah'ın takdiri, Allah'a qaytib boramiz, alhamdulillah degan bandaga şu musibet orqasidan savob bor. Üçüncü aytildi, musibetler senga hadiye bo'lib qoladi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, mu'minning ishi ajoyibdir. Hamma ishi uning foydasiga. Yaxshilik taqdir qilingan bo'lsa, ustiga yaxshilik kelsa, shukr keltiradi, savob oladi. Musibet kelsa rozi bo'lib sabr qiladi, yana savob oladi. Mu'minning ishi ajablanarli. Ustiga kelgan yaxshilik ham uning foydasi, ustiga kelgan musibat ham uning foydasi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana Abdulloh ibn Abbosni yosh bola ekan, ulog'iga uch qashtirib olib turib qilayotgan nasihatini ko'ring. 10-12 yashar bolaga Rasulullohni berayotgan ta'limini ko'ring. Ya'ni mana shu yoshda inson dunyo qarashi shakllanadi-da. Siz yuzda qaysi tushuncha, qaysi tasavvur bilan yashayotgan bo'lsangiz, bolangizda ham shu tasavvur bo'ladi. Rasululloh aytibdilarki, "Ya g'ulam, inni uallimuka kalimat." Ey bola, dedilar Rasululloh, "Men senga bir necha kalimalarni o'rgataman. Allohning haqlarini saqlagin, u zot seni saqlaydi. Allohning buyruqlarini bajar, Allohning hukmini saqla, Alloh saqlaydi." Allohning haqlarini saqla, uni qarshingda topasan. Ya'ni bir muammoga kelsang, Alloh ro'baringda bo'ladi, yordam beradi. Agar so'rasang, Allohdan so'ra, agar ko'mak tilasang, Allohdan tila. Bilginki, butun ummat yig'ilib senga biror zarar yetkazmoqchi bo'lsa, Alloh yozganidan ortiqcha zarar yetkazish olmaydi. Butun ummat yig'ilib senga foyda keltiramiz deysa, Alloh yozganidan ortiqcha foyda keltirish olmaydi. Chunki rufiyatil aqlam va jaffati suhuf. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurigan. Alloh yozganicha qiladi, zararni ham, Alloh yozganicha qiladi, foydani ham. O'shuning uchun mu'min odamni biror bir narsa va'da qilib ishontirsa, xursand bo'lib ketmaydi. Biror narsani aytib qo'rqsa, vahimaga tushib ketmaydi. Kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi deydi. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurib bo'lgan. Yana bir rivoyatda aytadilar Rasululloh, "Va alam annama axtoka lam yakun liyusibka." Bilginki, seni nima chetlab o'tgan bo'lsa, senga tegishi yo'q edi taqdirda. Va senga nima kelgan bo'lsa qo'lingga, shu narsani kelmasligi yo'q edi taqdirda. Peshonangga yozilganmi? Albatta keladi. Peshonangga yozilmaganmi? Kelmaydi. Senga yozilgan narsa xato ketmas. Xato ketdimi, demek u senga emas. Qaytar beraymi? Senga yozilgan narsa xato ketmas, qo'lingga keladi. Endi xato ketdimi, demek seniki emas-da u. Ma'qulmi? Rasululloh Abu Hurayra roziyallohu anhuga aytdilarki, "Ey Abu Hurayra, qalam sen yo'liqadigan narsalarni yozib qurib ham bo'ldi."
Tamam, tamam. Yana aytadilar Rasululloh, ihris ala ma yanfa'uk. Senga foydali bo'lgan narsalarga intilgin. Allohdan yordam so'ragin, ojiz qolmagin. Undoq qilganimda unday bo'lardi, bundoq qilganimda bunday bo'lardi demagin. Balki bu bo'lgandan keyin shu ish. Bu Allohning taqdiri, Alloh o'zini xohlaganini qildi deb qo'ygin. Bo'ldi, qalbing xotirjam. Bo'ldi, qalbing xotirjam. Zo'rda buchi. Yutkizdingiz, 5 yil to'rga yutkizib qo'ydingiz. 10 sekund qolganda gol qo'yib yubordingiz. Bo'lmasam joningizni Jabborga olib yugurdingiz, yeldingiz, himoyaga o'tdingiz, hujumga o'tdingiz, hamma sababni qildingiz, yutkizib qo'ydingiz. Bitta gol yetmay qoldi. Endi chiqib olib turib bir-birimiz bilan nima qilmasligimiz kerak? Endi o'sha qazo qadarga iymon keltirgan odam bilan futbol o'ynasang ham mazza qilasan. Ha, demak nima bo'lmagan ekan? Raketka ham qo'limdan tushib ketdi-da, oyog'im tiyilib, sig'alant. O'sha oyog'ingni sig'alantirib olgan kim oxirgi udarni qilayotganingda? Alloh qo'lingdan nimaga tushib ketdi? Bugun yutkizishing kerak edi. Bo'ldi, rozi bo'l. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Alloh bandasiga taqdir qilgan narsa banda uchun yaxshilikdir. O taqdir sizning nazaringizda yaxshiga o'xshayaptimi, yomonga o'xshayaptimi, farqi yo'q. Sizga shu narsa taqdir qilindimi, shu narsa sizga yaxshi. Misol. Musa va Xizr alayhimassalom ularning qissasiga murojaat qilsak, 12-15 ga kirgan yosh bola o'ynayotgandi, Xizr alayhissalom shunday bordida, shunday so'yib o'ldirib qo'ydi. Ota-onasi musibat deb bildi. Musibat. Yomon bo'ldi deb o'ylayapti. Yo'q. Bu qissaning nihoyasida Xizr alayhissalom nimaga o'ldirganligini aytdi. Bu Allohning buyrug'i edi. Nima uchun qatl qilindi? Bu bola katta bo'lganida shirkka, kufrga, ma'siyatga kirib ketib, ota-onasini ham kofir bo'lishiga sabab bo'lib qolar edi. Shuning uchun Alloh taolo olib qo'ydi, o'rniga solih farzandni berdi. Tushunyapsizmi? Sizning ustingizda qanaqa taqdir bo'lgan bo'lsa, bu yaxshilik siz uchun. O'shuning uchun alhamdulillahi robbil alamin deng. Demasiz ham shu holat. Desiz ham shu holat. Alloh senga taqdir qilgan narsa, birodar, albatta yaxshilik bo'ladi. Shunday bo'ldimi? Demak, shunda bitta yaxshilik bor. Yillar o'tgandan keyin ko'rasan. O'shunga uylanmaganing to'g'ri bo'lgan ekan. Yaxshi ham o'sha riski ulgumaganim, samolyot qo'nmabdi deysiz. Ungacha siqilib, probkada bo'g'ilib, qizilga yurib, shu xullas baqir chaqir qilib kelgandingiz, ulgumadingiz, uchib ketdi samolyot. Moncha puldan qoldim dedingiz, keyin bilsiz samolyot qo'nmabdi. Tahqiq Alloh azza va jalla bir mu'min bandaga musibatni taqdir qiladi, mu'min xafa bo'ladi. Lekin mana shu musibatning orqasida qancha bir yaxshiliklar borligini va qancha yomonliklardan to'silishligini bilmaydi-da. Xizr alayhissalom kemani teshib qo'ydi. Qaytamiz shu qissaga yana. Kemani teshib qo'ydi. Kemani egasi sohil narigi sohilga borguncha bir balo qilib cho'kib ketgudek bo'lib yetib bordi. Kema teshilganida kemachi nima dedi? Yomon bo'ldi. Kemam talofat ko'rdi. Endi chiqim bo'ldi. Mash safarga topgan pulimni nima qilaman? Kemaga sarflayman deb yomon bo'ldi deb turdi, asli yaxshi bo'lib chiqdi. Narigi tomondagi, dengizni narigi sohilidagi podshoh kelgan hamma butun kemalarni shart tortib qo'yayotdi. Demak, mo'minsan, senga Alloh nimani taqdir qilgan bo'lsa, bilginki bu sen uchun yaxshi. Ko'yningga yoqadigan ish bo'lsa ham, ko'yningga yoqmaydigan ish bo'lsa ham. Allohning senga qilgan taqdiri sen uchun yaxshi. Muhammad Ali. Kim u? 20-chi asrning eng ulug' sportchisi deyiladi. Shaxsiyati bir kuchli bo'lgan odam. O'zini davrida kuch-quvvatiga to'lgan paytida, o'zini karyerasini cho'qqisiga yetgan paytda nima degan? Men eng buyukman degan. Men eng buyukman dedi. Keyin Alloh taolo bir dard berdi unga. Bilasizlar. Shu odam harakatlanish qiyin bo'lib qoldi. Qaltirab qoldi qo'llari. Keyinchalik umrining oxiriga borganda gapirishi ham qiyin bo'lib qoldi. O'sha vaqtga kelib turib aytadiki, qarang, 20-chi asrda eng zo'r sportchisi juda ham aqlli, xushli, ongli odam bo'lgan. Intervyularini qaranglar-da. Ajoyib bir aql egasi bo'lgan. Islomda qabul qilinib musulmon bo'lgan. Ismini o'zgartirgan, o'zi Cassius Clay bo'lgan o'zi ismi. Lekin Islomda qabul qilgandan keyin Muhammad Ali deb o'zgartirgan ismini.
Şu Muhammed Ali aytadı. Meni hayotimda sodir bo'lgan hodisalarning eng yaxshisi mana shu kasallik. U chempion bo'lganim, eng zo'r sportchi bo'lganim emas. Shu kasal bo'lganim men uchun eng katta yaxshilik bo'ldi. Agar u kasallik bo'lmaganida men o'zimni men eng buyukman deb o'tib ketar edim. Bu esa shirk edi ekan. Alloh meni o'tkazib qo'ydi. Men buyukmas ekanman. Demak, birodar, o'sha kasal bo'lgan paytda shu musulmon bandasi uchun foydasiga bo'ptimi oqibati? Chunki siz ustingizga kelgan qazo qadarning makruhi, qalbingizga yoqmaydigan narsa ish bo'lgan payt, shunday holat kelgan paytda rozi bo'lib qo'ying. Endi qayoqqa ham borasiz rozi bo'lmay. Rozi bo'lsangiz ajr olasiz, savob olasiz. O'sha kun norozi bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz yana o'sha kun. Va asa antakrohu shay'an va huwa khayrun lakum deydi Alloh taolo. Zotan sizlar o'zingizlar uchun yaxshi bo'lgan narsani yomon ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. O'zingizlarga yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Sizlar bilmaysizlar, Alloh biladi deyapti. Tushunyapsizlarmi mavzuni birodarlar? Nima haqida gap ketyapti? Qazoy qadarga rozi bo'lish kerak. Rasululloh aytadilar: "Man yuridillahu bihi khayran yusib minhu." Alloh kimga yaxshilikni ravo ko'rsa, uni musibatlarga duchor qilib qo'yadi. Chunki ana shu musibatlar uni agar rozi bo'lib, sabr qilib, shukr keltirsa, gunohlarini o'chiradi yoki bo'lmasam darajasi ko'tariladi. Bankrot bo'lding, uyingga o't tushdi, moliyingni tortib ketishdi. Shunga o'xshagan yoqmaydigan ish keldimi? Demak, yozib qo'yilgan edi ekan. O'zi pulni unga bermasam bo'lardi ekan. O'zi nadyojniy emas edi. Yo'q, narginga berganda ham ketar edi. O'zi o'sha kuni so'm qilib qo'yurmagan ekanman. 107 ga chiqdimi? Ayrim odamlar uxlamadi. Tappata yana 79 so'm 50 tinga tushdi, endi past tushgani. Voy birodar, xotirjam bo'l, xotirjam bo'l. Shu yozilgan ekan-da endi nima qilasan endi? Demak, Allohning ixtiyori shunday bo'ldi. Rozi bo'lsang ajr bor, gunohlarga kafforat bo'ladi. Shuning uchun beruvchi va oluvchi bo'lgan Alloh taoloning o'zi ana shu Alloh taolodan rozi bo'lgan, taqdiridan rozi bo'lgan musibat egalariga qilgan sabrlar uchun Allohning rahmati bo'lsin. Qoida. Qadarga rozi bo'lgan odam hargiz xarob bo'lmaydi. Shuni ham yozib olinglar qalbingizda bir chekasiga. Allohning taqdiriga, qazosiga rozi bo'lgan odam hech qachon xarob bo'lmaydi. Chunki shu pul yo'q edi. O'sha pulini yarmi ketdi. 10 yil burun, 20 yil burun yo'q edi shu pul. Yarmini oldi Alloh, yarmini qo'yib qo'ydi-yu. Alloh berdi, Alloh oldi dedi-da. Endi o'sha katta pulni yo'qotganlarga haqiqatan Allohning rahmati bo'lsin. Agar sabr qilsa, rozi qilsa. Chunki peshonangga yozganda shuni bo'lar, nima qilasan endi? Qayerga borasan endi? Chunki Alloh qilgan ish haqida hech kimga hisobot bermaydi, balki bandalar hisobot beradi. Bilib ol birodar, aniq bilginki birodar, qazoi qadarga iymon keltirmas ekansan, hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi. Qazoi qadarga iymon keltirmas ekansan, hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi, nafsing orom olmaydi, asablaring tinchimaydi, shaytoniy vasvasalar tugamaydi. Kim aytgani bo'ladi? Kim aytgani bo'ldi? Allohda aytgan bo'ldi. Chunki qalam ko'tarildi, sahifalar quradi. Shuning uchun yiqilib ketishi aniq bo'lib turgan devorni ushlab qolaman deb o'ylama. Sen suvni oqishidan, shamolni esishidan, shishani sinishidan saqlab qolish imkoniyatim bor edi deb o'zingni g'amga tiqma. Chunki sindimi, demak sinish kerak edi. Burning yerga chiqalansa ham, dod desang ham shunday bo'lish kerak edi, bo'ldi. Qazo albatta amalga oshadi. Faman sha'afal yu'min va man sha'afal yakfur. Kim xohlasa iymon keltirsin deyapti Alloh, kim xohlasa bunga kofir bo'lsin. Allohning yeri keng, ammo qazoi qadar kelib qolsa, osmonlar ham torlik qilib qoladi. Allohning yeri keng. Bu yerda musibat bo'layotgan bo'lsa, boshqa joyga borsangiz qutulishingiz mumkin. Bu sabab xolos, lekin musibatni kelishi taqdiringizga yozgan bo'lsa,
osmonlar ham torlik qilib qoladi. Kimda kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning qadariga rozi bo'lsa, tahqiq iymonini qoyim qilibdi va ikkala qo'li bilan ikkala oyog'ini yaxshi amallarga bo'shatib qo'yibdi. G'azab, ahvohlar, shikoyatlar to'lqiniga duchor bo'lmasingdan avval taqdirga rozi bo'l, birodar. Alloh yozganidan oshchasi bo'lmaydi deb ishongin. Afsus nadomatga botib qolmasdan avval qazoni tan ol. Savol. Kim xotirjam yashaydi bu dunyoda? Qazoi qadarga taslim bo'lgan va undan rozi bo'lgan odamlar. Bu ham qoida. Kim xotirjam yashar ekan? Taqdirga rozi bo'lgan, qazoi qadarga taslim bo'lgan odam. Sen ustingga senga yoqmaydigan ish kelmasligi uchun nima sabablarni qilish kerak bo'lsa qilding. Hamma hila choralarni amalga oshirding. Lekin shunday ham keldimi? Demak, taqdir ekan. Hikmat qachoniki Alloh o'zining amrini, qadarini yuzaga chiqarishni istasa, o'sha vaqtda, o'sha lahzada aql egalarining aqlini olib qo'yadi. Nima degani bu? 30 yildan beri mashina purishlik qiladi biroq. Shu ishni piri bo'lib ketgan. Endi bizning tilda yeb qoladigan kuni keldi. Zararga kiradigan kuni keldi. Qarab turib, kuppa tuzi baxrayib, kuzi pulonga mashina olib turibdi-da. Bo'lmasam qancha odamlarni shunaqa bir kuyib qolmasligiga sabab bo'lgan, ko'rsatgan, bir qarab ajratadigan odam, lekin o'ziga kelganda kuydi-da. Endi nima deyish kerak? Demak, Alloh taolo bugun kuyishimiz yozgan ekan. Tushunyapsizmi? Bir kun keladi-da o'z ishiga pachamashinga to'g'ri kelib qoladi. Demak, Alloh o'zining qadarini amalga oshirishlikni xohlagan payt kelganda aqlli odamlarni aqllarini o'chirib qo'yadi aqlini. Yana qadar kelib qolganda, qazo kelib qolganda hikmat ko'zini to'sib qo'yadi. Hozir gapda aytadi shagitiga. Do'konda do'kondor shagit oldi aytadi. 20 yillik do'konda ishlash tajribasi bor. Shagitga aytadiki, ko'chadan biroq bir narsa ko'tarib kelsa olma deydi. Chunki o'g'irlangan bo'lishi mumkin deydi. Biroq bir tuzoq qo'ygan bo'lishi mumkin deydi. Deydi-da bir kun keladi o'zi shunaqaga tushib qoladi. Chunki Alloh taolo bugun shu ishni amalga oshirishligini, shu ishni ro'yobga chiqishligini xohlagan ekan, tamom. Ko'rib turib, baxrayib turib, qoqilib turaverasiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va in asobaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza va kaza." Agar senga biror narsa yetsa, ya'ni bir musibatga o'xshagan narsa yetsa, agar men undoq qilganimda undoq bo'lar edi, bundoq qilganimda undoq bo'lar edi demagin. Buning o'rniga bu bo'lgan ish Allohning qadari, Alloh o'zi xohlagan ishni qildi degin. Albatta, agar so'zi shaytonni amalini ochib yuboradi. Shuning uchun bo'lib oldimi? Tamom, yo'q bu papkani. Xulosasini ol, tajribasini ol. Bundan keyin senga dars bo'lsin shu ish, lekin andoq-bandoq agar degan gapni gapirma. Endi qorakalaringga quloq solsang, o'tirorish kerakmi peshona yozgan bo'ladi deb deyishadi. Birodar, sen bizni tushunmabsan. Qadarga bo'lgan iymon seni taqdirni kutib uxla demaydi. Qazoi qadarga bo'lgan iymon seni hech narsa qilmasdan o'tirib ol demaydi. Balki o'rningdan turganda taqdiring qanaqa ekanligini kashf qil deydi. Nima degani? Sen xohlayotgan natijaga sabab bo'ladigan ishni qil degani. Modomiki nima kelishini bilmaysanmi, zo'r bo'lishiga shu shakaladigan narsani hamma sababni qilasan, shundan keyin nima deysan, nima bo'lsa ham taslim bo'lasan. Demak, Alloh shuni xohlagan ekan. Yana bir ajib narsa, futbolni yutib oldingiz. Bu yoqqa chiqib olib turib, lekin o'zingizni zaslugalarga aytishni boshlaysiz. O'sha yerda vaqtida pas berdim-da, o'shuning uchun gol urding. Ko'rdingmi finti? Bitta zamaq bilan ikkitasini uxlatib, senga berdim, pusta o'rta gol urding. Inson yutuqqa erishganda, men undoq qiluvdim, mundoq qiluvdim deydi. Ammo mag'lubiyatga uchrab qolganda esa, taqdir ekan deb sukut qilib turadi. Rasa tushdimi? Yaxshilik bo'lsa men qildim deydi. Agar yomonlik bo'lib qolsa taqdirga to'ng'aydi. Shuning uchun birodar, insof qil. Yaxshilik bo'lganda ham nima deb qo'yaver? Taqdir deb qo'yaver.
Qarang, bu darslar siz bilan biz uchun ikki tanasamizni tuzatadi. Nimani tuzatadi? O'lchov tushunchani, tasavvurni, bizning tilda paniyatlarni o'zgartiradi. Bizga g'arbdan, sharqdan har xil paniyatlar kelib, unday qilsang zo'r bo'ladi, bunday qilsang zo'r bo'ladi deb hamma o'zini nimasini o'rgatyapti bizga ta'limotini. Bizga dinimiz ta'lim bersin. Agar shu tasavvur bilan yashasak, voy ishonolar, psix bo'lmaymiz. Nervini bo'lmaymiz, sahr bo'lmaymiz, davlini bo'lmaymiz. Kun o'tkazib yoramiz, bo'ldi ketdi, nima qilamiz endi? Bo'ldi, tugadi. Ol ketmandi. Hayda endi yana bir marta. Odamlar psixologlarga borishadi. Nima uchun? Maslahat olish uchun. Hayotga qanday qarash kerak? Ustingizga musibat kelsa qanday unutish kerak? Ularda ta'sirdan qutulish uchun nima qilish kerak? O'tmishdagi muammolarimiz uchun, kelajakdan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak? Endi u psixologlar maslahat beradi. Musulmon odam nima qiladi? Bir musulmon tabibning oldiga bir odam kelib shunga o'xshagan narsani so'radi. Boyagi tabib musulmon edi-da. Aytdiki, hayotda sodir bo'ladigan hamma narsaning taqdiri hali ularni Alloh yaratmay turib 50 ming yil avval yozib qo'yilgan. Tamam. Mana psixolog. Ha birodar, taqdiring hali osmon yer yaralmay turib 50 ming yil avval bitib qo'yilgan. Tamam. Shayx Ali Tantoviy rahimahulloh shunday deydi. Odamlar bilan to'ldir avtobus yo'lda ketyapti. Shahardan chiqqan avtobus haydovchisi u yoqqa bu yoqqa qaradi-da, yo'lda hech kim yo'q. Ozgina yurib turib to'xtadi. Hech kim ko'rinmayapti. Odamlar, nimaga to'xtadingiz dedi. Ona oqsoqolni olib olaylik dedi. Qarashuvdi, hech kim yo'q. Qaysi oqsoqolni hech kim yo'q desa, hozir qo'lini ko'tarib to'xtanglar, meni olib ketinglar dedi-yu, ana kelyapti dedi. Odamlar ko'rmadimmikin deb turib, shunday qaradi, hech kim yo'q. Haydovchiga qarasa, omonatni topshirib qo'yibdi. Demak, shu haydovchini ajali yetib kelgan, ammo avtobusdagilarga ajali yetgani yo'q hali. Alloh taoloning hikmatini ko'ringki, chiroyli qilib to'xtatib, avtobusni rushnoyini torttirib, xotirjam qilib qo'yib turib, jonini oldi. Haydovchini ajali yetgan edi, ammo passajirlarniki emas, chekiga to'xtadi. Alloh taolo aytadi: "Likulli ummatin ajal." Har bir millat avlod uchun belgilangan ajal bor. Qachon ajallari yetsa, uni biror soat ketga ham sura olmaydilar, ilgari ham qila olmaydilar. Xotirjam bo'l birodar. Rizqing bormi? Yashaysan. Faqatgina taqdirdagi narsa bo'ladi. Ko'pi ham emas, ozi ham emas. Xulosa, seni boshingga tushgan narsa tushib bo'ldimi? Tamom. Demak, tushish kerak edi ekan. Seni qo'lingga bir narsa kelmasdan chiqib ketdi. Chiqib ketdimi? Tamom. Demak, qo'lingga kelishi yo'q edi ekan. Agar mana shunday aqida, ishonch, e'tiqod seni qalbingda mustahkam o'rnatsa, seni tub tubingda mana shu tasavvur, mana shunday tushuncha mahkam o'rnagan bo'lsa, hayotda bo'layotgan hamma musibatlar sen uchun hadiya bo'lib qoladi. Mehnatlar rohatga aylanadi, hodisalar esa mukofot bo'lib qoladi. Saodatning 10-chi sababi qazoi qadarga bo'lgan iymon. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.